Ассаламу алейкум, эфирда Ахбарат 24 дастуры. Бүгін Өзбекистан Республикасы президенті Шавкет Мирзияев райсылгиде худудларда тадбиркорликни ровожлантириш ва аҳоли бандлигини таъминлаш борасидаги устувор вазифалар юзасидан видеоселектор йиғилиши ўтказилди. Tadbirkorlik mamlakatimiz iqtisodiyotining ustuvor yo'nalishi etib belgilangan va davlat tomonidan qo'llab-quvvatlab kelinmoqda. Xususan o'tgan yili kichik biznes subyektlariga jami 120 trillion so'mlik kredit va moliyaviy yordamlar ajratildi. Natijada pandemiyadan zarar ko'rgan 104 mingdan ortiq korxona faoliyati tiklanib, xususiy korxonalar pul aylanmasi o'tgan yilga nisbatan 33% o'sdi. Joriy yilning birinchi choragida 27 mingda yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil topgan. Tadbirkorlik uchun ajratilgan kreditlar o'tgan yilning mos davriga nisbatan 13% ko'paygan. Yig'ilishda ayrim hudud va sektor rahbarlari yaratilgan bu imkoniyatlardan haligacha to'liq foydalana olmayotgani qayd etildi. Yangi ish o'rinlari yaratish, aholi daromadi va xarid qobiliyatini oshirish uchun hududiy va yalpi ichki mahsulot hajmini ko'paytirish eng ustuvor vazifamizdir, dedi davlatimiz rahbari. Bu ishlarni avvalo tadbirkorlar amalga oshiradi. Biz qanchalik ko'p mablag' berganimiz, shart-sharoitlar yaratganimiz bilan viloyat, tuman va shahar hokimlari, sektor rahbarlari dunyoqarashini o'zgartirib, tadbirkor bilan do'st bo'lib, yangicha ishlamasa, natija bo'lmaydi. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda hokimlar va sektor rahbarlariga o'z hududida tadbirkorlikning ahvoli ko'rsatib o'tildi. Aholini bandligini ta'minlash bo'yicha eng katta masala shunga bog'liq ekanligini bizning tariximizda bo'lmagan 3 daftarli ham eng katta chora tadbiri bitta tadbirkorlar qilib beriladi bizga. Hamma narsa. Ayniqsa shu sektor rahbarlari, rayon, shahar, viloyat sizlar siyosatni tushunmayapsizlar. Hozirgi mana shu pandemiya payti og'ir sharoitda natijaga erishish bo'yicha pirovard maqsadimiz nima? Nima uchun odamlar bizdan norozi ekanliklarini hech qaysilaring tahlil qilmayapsizlar. Bugun birinchi pog'ona odamlarni ishtonlayapman. Agar chora yakuni bo'yicha bo'lmasa, kerak bo'lsa viloyat birinchi rahbarlarini ham ishtonlayman. Nima gapsizlaring tushunmayapsizlar sizlar tarixiy og'ir yillarda yashayapmiz. Bizga ko'p narsa bog'liq. O'zlaringni qiynab, har kuni izlanish, intilish va pirovard maqsadga ishlash bo'lmasa, natija bo'lmaydi bizda. Bir narsani bilinglar, tadbirkorni qo'llab-quvvatlamasak, tadbirkorga sharoit yaratmasak, tadbirkorni ko'paytirmasak, mahalliy byudjet bo'lmaydi-ku. Ishchi o'rin bo'lmaydi-ku. Yana qaysi tilda qancha tushuntirish kerak sizlarga? Yalpi ichki mahsulot deymiz, barqaror o'sish deymiz, bo'lmaydi u narsalar hech qachon. Ko'p joylarda sizlar kisham bo'lmasalaring, korrupsiya bo'lmasa, poraxo'rlik bo'lmasa, bankni solig'i noinsob bo'lmasa, ishimiz bundan ham yaxshi ketadi. Bundan yaxshi ketadi. Mana sizlar to'siqsizlar ko'p joylarda. Viloyat hokimlari qattiq qo'l bo'lmayapti. Shuning uchun yana bir marta aytaman, tadbirkor, tadbirkor, yana bir marta tadbirkor. 20-chi yilda o'zida 120 trillion so'mlik kredit va moliyaviy yordam berdik. 120 trillion. Men bu masallarni bekordan-bekor aytmayapman. 30 yil ichida bunday pulni ko'rmagan bizni tadbirkorlar. Shuncha bergan pulimizga Andijonda ham, Qoraqalpog'istonda ham, Buxoroda ham, Namanganda ham 50% ga tadbirkorlar soni o'sish kerak. Tadbirkorni qo'llab-quvvatlasa, hozirgi siyosatga xayr-xoh bo'ladi. Tadbirkorni qo'llab-quvvatlamagan rayon shahar rahbari kabinetga kirishga haqqi yo'q. Hududiy dasturlarda 2000 ta loyihaga kredit to'liq ajratilgan bo'lsa ham ishga tushmaganlar. Namanganda 309 ta, Surxondaryoda 293 ta, Qashqadaryoda 280 ta, Xorazmda 268 taga to'g'ri keladi. Bu viloyat, tuman, shahar rahbarlari joylarda kichik biznes vakillari bilan umuman muloqot qilmayotgandan dalolat beradi. Infrastruktura yo'q, gaz yo'q, svet yo'q, aylanma mablag' yo'q. Shuni hammasini inobatga olib, Qashqadaryo viloyati hokimining birinchi o'rinbosari Butayev, soliq boshqarmasi boshlig'i Bozorov, Markaziy bank rahbari Rajabov, Navoiy viloyati hokimining birinchi o'rinbosari Hasanov va Markaziy bank rahbari Saidov va soliq boshqarma boshlig'ining birinchi o'rinbosari Muhammadiyev lavozimdan ozod etilsin. Biron yerda ishlamasin. Ular bilish kerak, shuncha oylik berib, shuncha harakat qilganimga bu siyosatga xiyonatchi bular. Qashqadaryo viloyat hokimi Mirzayev, viloyat prokurori Tojiyev, ichki ishlar boshqarmasi Sotivaldiyevga, Tursunov, Navoiy viloyati va viloyat prokurori Ahmedovga hayfsan beriladi. Oyog'i yerdan o'zilgan rahbarlar bular. Shu bilan birga Ulug'nor,
Uzun, Yozyovon, Dehqonobod tumanlari hokimining birinchi o'rinbosarlari, Andijon, Oltinko'l, Olot, Qarako'l, Oqoltin, Chilonzor, Mo'ynoq tumanlari, Xiva va Chirchiq shahridagi soliq idoralari boshliqlari ham lavozimdan bo'shatiladi. Ishdan olganlarda ishlagan davrini hammasini oyligini davlatga topshirsin. Televizorda rasmini chiqarib, xiyonatchi deb berish kerak. Xalq bilish kerak kim bular. Siyosatga qarshi ekanini hammasini. Bundan tashqari Markaziy bank, uning hududiy boshqarmalari va tijorat banklari faoliyati ham talab darajasida emas. Shu sababli Markaziy bank raisining birinchi o'rinbosari Zahidovga hayfsan beriladi. Agar 2 oy ichida ish uslubida o'zgarish bo'lmasa, mahallagacha tushib ishlamasa, tashabbus ko'rsatmasa, uni ham ishdan ozod qilaman. Viloyatlarda o'rta tadbirkorlar bilan viloyat sektor rahbarlari tumanda kichik biznes vakillari bilan har hafta uchrashib, yer, infratuzilma, kredit kabi eng muhim masalalarni hal etish, yangi tizim yo'lga qo'yish kerak. Kichik biznes bizni boqayotgan odamlar bilan hech kim shug'ullanmayapti-ku. Paxtani klaster qilsa, bular nima qilyapti? Uxlab o'tirib tammasi. Zamon shunday, hokim fidoi bo'lsa uxlamash kerak. Viloyat, tuman, shahar hokimlari bir hafta muddatda har bir tuman, shahar kesimida tadbirkorlar bilan ishlash tizimini aniq hisob-kitoblar asosida qanday tashkil etishi va kutilayotgan natijalar bo'yicha kafolat xati yozib beradi. Bugun ushbu rahbarlar o'z hisobotidan quyidagi savollarga javob berish kerak. Birinchi, o'z hududidagi qaysi tadbirkorlik yo'nalishlari rivojlantirilib, nechta yangi loyihalar ishga tushiriladi? Ikkinchi savol, qancha aholining bandligi ta'minlanadi va 3ta daftar qanchaga qisqaradi? Oxirgi 3-uchinchi savol, yil oxirigacha nechta soliq to'laydigan tadbirkorlar paydo bo'ladi va byudjetga qancha qo'shimcha mablag' tushadi? Ko'rilgan tezkor choralar hisobiga 33 ta qizil tumandan 28 tasi keskin o'zgarish qildi. Qisqa bo'lar ekan. Jumladan ushbu tumanlarda 2000 ta yangi loyihalar ishga tushdi. Soliq tushumlari 15% ga o'sdi, 25 000 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Yig'ilishda viloyat, tuman va shahar hokimlariga shu tajriba asosida har bir mahallaning rivojlanish dasturini ishlab chiqib, mahalliy kengashlarda tasdiqlash, ijrosini tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Tadbirkorlik uchun yer va binolar ajratish masalasi ham muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari aholi bandligini ta'minlash uchun ularga o'zi yashaydigan mahallada sharoit yaratib berish zarurligini ta'kidladi. Masalan, mahalla idoralari binosida tadbirkorlik loyihalarini ishga tushirish yoki xususiy sheriklik asosida bino qurib, birgalikda foydalanish mumkin. Shuningdek, zamonaviy konstruksiyalardan qo'shma shoxobchalar qurish ham qulay va arzon. Mutasaddi tashkilotlarga yengil konstruksiyali savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalarini tashkil etish, ularni auksion orqali joylashtirish tartibini ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Chekka hududlarda joylashgan yer uchastkalarining boshlang'ich narxini 50% gacha chegirma bilan sotuvga qo'yish vakolatini mahalliy kengashlarga berish taklifi bildirildi. Bundan tashqari, unumdorligi past bo'lgan va foydalanilmayotgan qishloq xo'jaligi yerlarida ham kichik sanoat zonalari tashkil etish mumkinligi aytildi. Biznes barqarorligi uchun infratuzilma, suv va havodek zarur. Lekin joylarda bu borada kamchiliklar borligi tadbirkorlik rivojiga to'siq bo'lmoqda. Jumladan, infratuzilmadagi muammolar tufayli 320 ta tadbirkor so'nggi 2 yilda import qilgan 220 million dollarlik asbob-uskunalarni ishga tushira olmayapti. Yana bir misol, elektr quvvati past bo'lgani bois, Yangi hayot tumanidagi 24 ta korxonada 2,5 mingta ish o'rni va eksportdan yiliga 25 million dollar yo'qotilmoqda. Shu bois, sanoat zonalarini infratuzilma bilan ta'minlashga joriy yilda 2 trillion so'mdan ziyod mablag' ajratilmoqda. Buning evaziga yil yakuniga qadar 168 ta sanoat zonasi, 468 km elektr energiyasi, 362 km gaz, 405 km suv va 104 km yo'l bilan ta'minlanadi. Biznes ombudsmanga joylarga chiqib, tadbirkorlarning infratuzilma bilan bog'liq muammolarini o'rganib borish va ularni hal etish bo'yicha bosh vazirga takliflar kiritish topshirildi. Tadbirkorlarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Pandemiya davrida xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish uchun 1 trillion so'm ajratilgan edi. Buning hisobidan 20 mingta yangi ish o'rinlari yaratildi. Shu bois Markaziy bankka joriy yilda oilaviy tadbirkorlik uchun ajratilayotgan mablag'larning kamida 1 trillion so'mini xizmat ko'rsatish sohasidagi yangi loyihalarga yo'naltirish bo'yicha ko'rsatma berildi.
Shuningdek, kompensatsiya beriladigan kreditlar foizi miqdori Markaziy bank asosiy stavkasining 1,5 baravaridan 1.175 baravarigacha oshirilishi belgilandi. Joriy yilda tadbirkorlarga aylanma mablag'lar uchun 40 trillion so'm kredit. Bundan tashqari, eksportni rag'batlantirish agentligining 1 trillion so'mi hisobidan eksportyorlarga revolver kreditlar ajratish muhimligi aytildi. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashni kengaytirish maqsadida 3 yil davomida soliqlarni o'z vaqtida to'lagan intizomli tadbirkorlarga soliqlarning 50%ini bo'lib-bo'lib to'lash huquqini berish tartibi ishlab chiqiladi. Shuningdek, eksportning valyutasi chet eldan o'z vaqtida kelib tushmagani uchun jarima miqdorini 2 baravarga qisqartirish, majburiy ijro orqali undiriladigan qarzdorlikni byudjet va tadbirkorlar foydasiga teng taqsimlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Davlat xaridlari kichik va o'rta biznes uchun katta imkoniyat ekani, hokimlar tadbirkorlarni ushbu jarayonga yanada faol jalb qilib, ularning ulushini kamida 2 baravarga oshirish zarurligi ta'kidlandi. Tadbirkorlik rivoji bandlik masalasi bilan bog'liq. Joriy yilda bandlik dasturi asosida 457 mingta doimiy yangi ish o'rni tashkil etish maqsad qilingan. Xususan kichik va o'rta biznes korxonalari hamda yangi yakka tadbirkorlar faoliyatini tashkil etish hisobiga 210 mingta tarmoq va hududiy investitsiya loyihalari hisobiga 248 mingta yangi ish o'rni ochish mo'ljallangan. Bundan tashqari 40 ming nafar ishsizlarga o'zini o'zi band etish uchun 2 milliard so'm subsidiya ajratilishi belgilangan. Yig'ilishda bu masalaning dolzarbligiga yana bir bor ahamiyat qaratilib, mutasaddilarga qator topshiriqlar berildi. Joriy yil birinchi choragida 36 trillion so'm byudjet tushumi ta'minlanib, mahalliy byudjetlar ixtiyorida 1.6 trillion so'm qoldirilgani qayd etildi. Bor manbalarni kengaytirib va qo'shimcha zaxiralarni tahlil qilib, bundan buyon ham tushumlarni kafolatli ta'minlash masalalariga ham to'xtalib o'tildi. Video selektor yig'ilishida muhokama qilingan masalalar yuzasidan soha va hududlar rahbarlari axborot berdilar. Bugungi kengaytirilgan video selektor majlisida davlatimiz rahbari tomonidan tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha 3 ta yo'nalish bo'yicha ilgari surilgan masalalar bo'yicha to'xtab o'tilsak, birinchidan bu nafaqat pandemiyada oxirgi 4 yilda qanday tadbirkorlik rivojlantirish bo'yicha imkoniyatlar yaratilgan tufayli uni pandemiya davrida 120 trillion so'mlik preferensiyalari, imtiyozlar berilganlari tufayli bu tadbirkorlik rivojlantirishda qanday natija kutamiz deb birinchi masala. Ikkinchi masala bu qanday yana tadbirkorlik rivojlantirish bo'yicha to'siqlar bor. Va bu to'siqlarni bartaraf qilishda nima qilish kerakligini davlat rahbarimizdan tomonidan bir nechta taklif ilgari surildi. Uchinchi masala bu davlatimiz rahbari topshirig'iga binoan bosh vazir o'rinbosarlari viloyatlarga chiqqan holda tadbirkorlarga hozirgi paytda nima qiynayapti, qanday muammolar borligi va uni yechimini qanday respublika, viloyat va tuman darajasida hal qilishda juda tanqidiy, ochiq va shaffof video selektor o'tadisa mubolag'a bo'lmaydi. Birinchi masala bo'yicha barcha imkoniyatlar, farmon va qarorlar teppa-teng har bir viloyat hokimiyatga tumangacha, sektorgacha tushirilib berilgan. Lekin afsuski, natijadorligi har tumanlarda, viloyatlar misolida har xil. Shuningdek, ikkinchi masala yerlarni ajratish adolatlik va shaffofligi ta'minlab berishda. Shuningdek, Adliya vazirligi, boshqa tashkilotlarga buni ajratilgan yerlarni investitsiya majburiyatini mezonlarini aniq ravshan tashkil qilishda topshiriqlar berildi. Uchinchi masala bo'yicha gapirganimizda bu davlatimiz rahbari topshirig'i bo'yicha savdo sanoat palatiga topshiriq berilganida buni elektron yagona platforma yaratish. Shu elektron yagona platforma dushanba kunidan ishga tushdi va ikkita bosh vazir o'rinbosarining sahifalari ochildi va o'tdi tadbirkor nafaqat o'zini murojaatini yozib 5 raqamli buni registratsiya nomerini tashkil qilganda u o'zini murojaati qanday jarayonda hozir ketyapti va qaysi idora vazirlikda o'zi ham kuzatishi mumkin hamda nazoratchi organlarini bosh vazir tadbirkorlik bo'yicha murojaatlarni qabulxona nazorat qilishi mumkin va davlatimiz rahbari shu masala bo'yicha juda katta topshiriqlar berdilar. Bugungi tanqidiy va tahliliy ruhda bo'lib o'tgan yig'ilish davomida 2021 yilda bandlik dasturini ishlab chiqarish va uni demak hududlar, tarmoqlar, sohalar kesimida tasdiqlash bo'yicha topshiriq berildi. Jumladan joriy yilda 457 ming
yangi doimiy ishlar yaratish bo'yicha topshiriq berildi. Demak, ushbu raqamning tig'i asosi bor. Bu raqam demak barcha sohalar, hududlar kesimida ishlab chiqilgan. Jumladan 41,5 ming yangi ish o'rinlari bu yirik tarmoq investitsiyaviy loyihalar asosida tashkil qilingan ish o'rinlari. 206 ming nafar ish o'rinlari bu hududiy investitsiya loyihalar asosida tashkil qilingan ish o'rinlar tashkil qiladi. Shu bilan birgalikda albatta bugungi yig'ilishning eng asosiy mazmuni bu tadbirkorlikni rivojlantirish bo'lgani uchun demak hududlardagi yangi tashkil qilinadigan kichik va o'rta biznes subyektlari hisobiga demak 121 ming yangi ish doimiy ish o'rinlari yaratilishi ham dasturga kiritilgan. Va albatta hududlarda yangi shakllanayotgan o'z-o'zini band qilish sohasi yoki bo'lmasa yakka tartibdagi tadbirkorlar hisobiga ham joriy yilda 88,5 ming yangi doimiy ish o'rinlari yaratilishi ushbu dasturda kiritilgan va bugun mana yig'ilishda topshiriq berildiki, mana shu dasturni ijrosini har bir hudud, tarmoq va soha kesimida doimiy ravishda nazorat qilib va ijrosini ta'minlash bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Bugungi yig'ilishda hurmatli prezidentimiz bir qator vazifa topshiriqlarini bizga berdilar. Tadbirkorlikka yanada qulayliklar va yangi, demak, imkoniyatlar yaratib berdilar. Har birimizni tumanlagacha tadbirkorlarni demak, infratuzilma bo'yicha muammolarni, kredit bo'yicha yer muammolarini birdan-bitta o'rganib, ularga ijobiy yordam berishimiz bo'yicha topshiriq berildi. Shu bilan birga to'rtta sektor rahbarini qan tadbirkorlikka qay tarzda yordam berayotganini alohida o'rganib, baho berib, ularga demak, qanday choralar ko'rish bo'yicha aniq bizga taklif berish bo'yicha topshiriq berildi. Shu bilan birga yengil konstruksiyalar savdo do'konlarini joylashtirish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Bularni auksion orqali, demak, tartibini belgilab berish, sotishi tadbirkorlarga bu bo'yicha aniq qaror bir ishlab chiqish to'g'risida alohida topshiriqlar berdilar. Shu bilan birga mana yana juda ham yengilliklar mana auksionda yer sotilishlarini qanday investitsiya shakllantiriladi, qanday yeri bor, narxi baholanishi bo'yicha aniq mezonlar bo'lmaganligi uchun bu mezonlarni zudlik bilan ishlab chiqib, tadbirkorlarga yengillik yaratib berish bo'yicha aniq topshiriqlarni berib o'tdilar. Prezidentimiz mana pandemiya paytida shuncha imkoniyat yaratib berdilar tadbirkorlarimizga. Bu imkoniyatlar yanada hozir doimiy yaratilyapti. Bugungi selektorda ham aniq vazifalar belgilab berdilar. Har bir rahbar pastga tushib, tadbirkorlar bilan ishlab, ular bilan muloqot qilib, ularni har bir muammosini o'rganib, ijobiy hal qilish bo'yicha topshiriqlarni berdilar. Viloyat yalpi hududiy mahsulotining qariyb 90% kichik biznes subyektlari tomonidan yaratiladi. Qolaversa, aholi bandligini ham 80%ga yaqini mana shu soha vakillari tomonidan ta'minlab kelinmoqda. So'nggi mana shu 4-5 yil ichida viloyatimizda kichik tadbirkorlikni umuman harakati, ishlab chiqarishdagi o'sish sur'atlari, aholi bandligini ta'minlashda 2-3 karra juda ham o'sdi desak to'g'ri bo'ladi. Chunki hurmatli prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qarorlar, ularning huquqlari, mulklarini kafolati va mana shu ularga yer ajratish hamda infratuzilma bilan ta'minlash bo'yicha qabul qilingan qarorlar mana shu tadbirkorlarimizga yangi loyihalarni amalga oshirishda bir qanot bag'ishladi desak to'g'ri bo'ladi. Bugungi selektor yig'ilishida mahallabay ishlash tizimiga alohida e'tibor qaratildi. Namangan viloyatida 775 ta mahalladan 215 tasida mana shu idorasidagi har xil muammolar mavjudligi sababli bu sohada ham biz mana shu tadbirkorlik subyektlarini imkoniyatdan keng foydalanish bo'yicha dastur ishlab chiqdik. Bugungi kunda 65 ta mahallamizda mana shu davlat xususiy sherikchilik asosida qurilish ishlari boshlandi. Bundan asosiy maqsad mana shu ham mahallani binosiga ega bo'lish, ham mana shu yerda xizmat yoki ishlab chiqarish korxonalarini tashkil etib, o'sha mahallani o'zida ishchi o'rinlarni yaratishdan iborat. Va bir 215 ta mahallani qayta qurish va rekonstruksiya qilish hisobiga biz 2000 dan ortiq yangi ishchi o'rinlarni mana shu idorani o'zida yaratishni maqsad qilib dastur tuzib olganmiz. Bugungi kunda 42 ming kichik biznes korxonalari faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, viloyatimizda o'tgan yil 36 ming bo'lgan. Buni hisobiga mana shu mahalliy byudjetimizga 50 milliard so'mga yaqin qo'shimcha byudjet tushumlari ta'minlandi. Bu ko'rsatkichni biz mana shu yil oxirigacha qo'shimcha daromadlarimizni 100 milliard so'mdan oshirish, faqatgina mana shu kichik biznes subyektlari hisobiga oshirishni rejalashtirib olganmiz. Imtiyozli kreditlarni ajratish orqali mana shu fuqarolarni temir daftarlardan chiqarishni 1 oktyabrgacha o'zimizga dastur qilib belgilab olganmiz va albatta
bu dasturlarning bajarilishini ta'minlaymiz. Bu yerni auksionga chiqarganimizda xolis hududlardan ham shaharlarda joylashgan yerlarni start bog'xonalar, boshlang'ich bog'xonalar bir xilligi to'g'risida aytib o'tdilar va aytdilarki, endi xolis hududlarda shu narsani o'ylab ko'rish kerakki, 50% ga kamaytirilgan start bog'xonani chiqarish va unda tadbirkorlikka imkoniyat yaratib berish xolis hududda joylashgan tadbirkorlikka. Ikkinchi yo'nalishda gapirib o'tdilarki, shu yetish kerakki, shu bizda bor halol pok tadbirkorlarimiz bor. 3 yildan ko'p faoliyat yuritayotgan, soliqlarni to'lab kelayotgan. Lekin shu 4-yilmi, 5-yilmi qiyinchilik tushib qolgan bo'lsa, o'sha soliqlarni bo'lib-bo'lib to'lash. Biz qarzdorlik paydo bo'lgandan keyin shu tijob bo'lib qoladi. Shu tijob bo'lgandan keyin pul hech qanaqa operatsiya qila olmaysiz. Lekin shu vidamlini berib, o'sha garovsiz ish bo'lasiz. 6 oyga bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati yaratib berish to'g'risiga gapiryapti. 3-chi masala aytadigan bo'lsak, bu valyuta tushumlari bo'yicha. Bugungi kunda bizda qonunchilikda katta-katta jarimalar bor. Valyuta o'z vaqtida tushmagan bo'lsa, eksport korxonalari uchun uni ettir keskin kamaytirish, 2 barobarga kamaytirish bo'yicha topshiriq berdi. O'tgan yil 24 sentyabrda prezidentimiz tomonidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida respublikamizning 33 tumanida iqtisodiy rivojlanish darajasining reyting ko'rsatkichlari e'lon qilindi va bu reyting ko'rsatkichlari asosan 33 tuman qizil hududga tushganligi ta'kidlab o'tildi. Bu qizil hududga tushgan tumanlar ichida Xovos tumani ham bor edi. Mazkur qizil hududdan yashil hududga o'tish bo'yicha reyting ko'rsatkichlari tahlil qilib chiqqanda bizning 7 ko'rsatkichimiz viloyat ko'rsatkichidan pastligi, ya'ni aholi jon boshiga to'g'ri keladigan sanoat mahsulotlarining ulushi pastligi, xizmat ko'rsatish aholi jon boshiga to'g'ri keladigan xizmat ko'rsatishning pastligi, sanoat mahsulotlarining eksportining past darajada ekanligi, to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarning past ekanligi hamda tadbirkorlarning yashovchanlik muddati juda qisqa ekanligi bizga ma'lum bo'ldi. Mazkur kamchiliklarni bartaraf qilish maqsadida yo'l xaritalari ishlab chiqildi, tuman deputatlari kengashi muhokamasiga kiritildi va mazkur yo'l xaritalari asosida tegishli ishlarni amalga oshirildi. Natijada sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish 122%ga oshig'i bilan bajarilib, 202 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarildi. To'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar hajmi hisobot davriga nisbatan 136%ga bajarilib, 10 million dollarni tashkil qildi. Yoki eksport solishtiradigan bo'lsak, 2019-yilda 4,988,000 dollar eksport qilingan bo'lsa, 2020-yilda 13 million dollarlik eksport bajarildi. Har bir tadbirkor ga alohida yondashib mijozbay ishlash ijobiy natijalarga erishildi. Natijada mana o'tgan yili birinchi choragida budjetda orttirilgan qismi 650 million so'mni tashkil qilgan bo'lsa, 2021 yilda birinchi choragida 1 milliard 200 million so'mni tashkil qildi. Bu bizga mana shu 3 daftarda, ya'ni temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarini bilan ishlashda asosiy manba bo'lib xizmat qilyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidenti muborak Ramazon oyini munosib tarzda o'tkazish to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Hujjatga ko'ra, mehr oqibat va xayr saxovat timsoli bo'lib kelgan Ramazon milliy an'ana va qadriyatlarga mos ravishda o'tkaziladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining muborak Ramazon oyini munosib tarzda o'tkazish to'g'risidagi qarori. Yangi O'zbekistonni barpo etishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar natijasida barcha sohalar qatori diniy ma'rifiy hayotimizda ham katta o'zgarishlar yuz bermoqda. Muqaddas dinimizning tinchlik, do'stlik, bag'rikenglik va insonparvarlik g'oyalarini islom sivilizatsiyasi rivojiga beqiyos hissa qo'shgan ulug' ajdodlarimizning boy ilmiy merosini o'rganish va targ'ib etish, yoshlarni shu ruhda sog'lom va barkamol etib tarbiyalash, jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashish borasida keng imkoniyatlar ochilmoqda. Ayniqsa, yurtimiz mo'min musulmonlari xalqimiz uchun asrlar davomida ezgulik, mehr-oqibat va xayr-saxovat ramzi bo'lib kelgan
muqaddas Ramazon oyini katta shodu xurramlik va shukronalik bilan kutib olib, ezgu amallarni ado etmoqdalar. Ushbu muborak oyning jamiyatimiz hayotida tinchlik, barqarorlik, o'zaro hurmat va hamjihatlik muhitini yanada mustahkamlash, xalqimizning diniy, ma'naviy qadriyatlarini asrash va rivojlantirish borasidagi ahamiyatini hisobga olib, hamda uni har tomonlama munosib o'tkazish maqsadida 2021-yil muborak Ramazon oyining boshlanishi 13 aprel kuniga to'g'ri kelishi haqidagi O'zbekiston musulmonlari idorasining axboroti ma'lumot uchun qabul qilinsin. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari din ishlari bo'yicha qo'mita, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi hamda boshqa jamoat tashkilotlari bilan birgalikda Ramazon oyini karantin qoidalariga rioya qilgan holda milliy an'ana va qadriyatlarga mos va munosib holda o'tkazishga qaratilgan chora-tadbirlarni amalga oshirsin. Joylarda Ramazon oyining mazmun mohiyatida mujassam bo'lgan insoniylik, ma'naviy poklik, sabr-qanoat kabi fazilatlarni e'zozlash, bugungi tinch va farovon hayotimizni qadrlash, odamlarni bir-biriga yaxshilik qilish, ahil va hamjihat bo'lib yashashga da'vat etadigan hamda yosh avlodni ona vatanga muhabbat, azaliy an'ana va qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalashga xizmat qiladigan targ'ibot tadbirlarini o'tkazishga alohida e'tibor qaratilsin. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi, O'zbekiston Milliy axborot agentligi va boshqa ommaviy axborot vositalariga Ramazon oyini o'tkazish bilan bog'liq tadbirlarni keng yoritish tavsiya etilsin. Mazkur qarorning ijrosini nazorat qilish O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Aripov zimmasiga yuklansin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. O'zbek kinosi taraqqiyoti sari yana bir muhim qadam. Davlatimiz rahbari kino san'ati va sanoatini yangi bosqichga olib chiqish, sohani davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi farmonga hamda kinematografiya sohasida davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish hamda soha vakillarining ijodiy faoliyati uchun munosib sharoit yaratish to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Hujjatlar kinematografiya sohasida davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish hamda soha vakillarining ijodiy faoliyati uchun munosib sharoit yaratishni maqsad qilgan. Farmon va qarorni quyidagicha sharhlaymiz. Badiiy san'at turlari orasida eng yoshi bo'lsa-da, kino o'z jozibasi bilan millionlab insonlarni o'ziga jalb etishda davom etmoqda. 20 asrda paydo bo'lgan ushbu san'at turi dastlab rangsiz va ovozsiz holatda san'at maydoniga kirib kelgan. Texnik taraqqiyot ilgarilagan sayin kinoda yangi janr va yo'nalishlar rivojlana boshladi. Bugun insoniyat kino orqali o'tmish qanday bo'lgan va kelajak qanday bo'lishi mumkin degan savollarga javob qidirayotgandek go'yo. Yetti milliardga yaqin tomoshabini bo'lgan kino olamida o'zbek kinofilmlarining ham o'rni bor, lekin ochig'ini aytganda salmoqli emas. Mutaxassislarning fikricha, mamlakatimizda filmlar uchun ajratilayotgan mablag'larning miqdori real talabni hisobga olmasdan belgilanmoqda. Bu esa kino ijodkorlarini to'laqonli rag'batlantirish imkonini bermaydi. Mualliflik huquqlarining qat'iy himoya qilinmasligi, kino ijara, kino namoyish xizmatlarining rivojlanishdan ortda qolganiyu, texnikalari va dekoratsiya bilan bog'liq muammolar serdaromad soha oldidagi baland to'siqlardan ayrimlar xolos. O'zbekiston Respublikasi prezidentining kino san'ati va sanoatini yangi bosqichga olib chiqish, sohani davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi farmonida ayni shu va boshqa ko'plab jihatlar puxta tahlil qilingan. Muammolarning aniq yechim hamda mexanizmlari ko'rsatib o'tilgan. 4 yildan beri mamlakatimiz rahbari kino masalalariga bir necha marotaba murojaat qilib,
o'zbek kinematografistlarini oldiga qator bir vazifalarni qo'ydilar. Birinchi navbatda milliy tariximizni, o'zligimizni anglatishga xizmat qiladigan hodisalarni, bugungi zamonaviy o'zgarishlarni kino vositasida aks ettirib xalqimizga yetkazish vazifasi. Yurtboshimiz tomonidan imzolangan farmon va qaror milliy kinematografiyamizni yangi bosqichga olib chiqish yo'lidagi nihoyatda jiddiy, nihoyatda katta bir qadam bo'ldi deyishga to'la asos bor. Bu qaror ham, farmon ham 1 yildan ortiq o'sha kino mutaxassislar, jarayon ishtirokchilari bilan qizg'in muhokamalardan o'tib, har bir bandi bo'yicha ijodkorlarning bir takliflari o'rganilib, ana undan keyin bir farmon qaror shakliga keldi. Bu nimasi bilan ahamiyatliki, aynan chiqarilgan qaror, farmon ijodiy jarayonlardagi shuncha paytdan beri yig'ilib kelgan muammolarni hal qilishi bilan ahamiyatli. Farmon bilan milliy kinematografiyani rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari belgilab berildi. Ushbu yo'nalishlar kino sanoatini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimini bozor tamoyillari asosida takomillashtirish, xorijiy kinokompaniyalarni mamlakatga jalb qilish, kino sanoatini iqtisodiyotning alohida tarmog'i sifatida rivojlantirish, sohada mualliflik huquqining kafolatli himoya qilinishini ta'minlash bilan bog'liq qator vazifalarni o'z ichiga oladi. Farmonga muvofiq O'zbek kino milliy agentligi O'zbekiston Respublikasi kinematografiya agentligi etib qayta nomlanmoqda va agentlik muassisligida milliy kinematografiyani rivojlantirish markazi tashkil etilmoqda. Markaz faoliyatini yo'lga qo'yish uchun 2021-2022 yillar davomida davlat byudjetidan 100 milliard so'm miqdorida bir martalik ko'mak ajratilishi belgilab qo'yildi. Farmon asosida film, serial, hujjatli va xronikal filmlar ishlab chiqarish tizimini takomillashtirilmoqda. Byudjet mablag'lari hisobiga filmlar ishlab chiqarishda ilk bor agentlikka ajratiladigan byudjet mablag'larining 50% investitsiya mablag'larini jalb etish sharti bilan film ishlab chiqarish uchun yo'naltiriladi. Farmonga ko'ra endilikda davlat buyurtmasiga asosan ishlab chiqariladigan har bir film uchun uning badiiy g'oyaviy mazmunini ko'rib chiquvchi 5 nafar shaxsdan ortiq bo'lmagan tarkibda alohida maslahatchilar guruhi tashkil etiladi. Va u maslahatchilar ham shunchaki jamoatchilik asosida emas, aynan o'sha kino uchun ajratilayotgan mablag'lar doirasida oyliklar tayin qilish yo'li bilan biriktirilgan. Demak, filmlarimizni sifati, g'oyaviy mazmuni, badiiy jihatlari haqida muhim bir qadamlar qo'yiladiki, tomoshabinni talabiga javob beradigan yaxshi filmlar ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ssenariy muallifi va filmni g'olib ssenariy asosida tasvirga oluvchi kinokompaniya alohida tanlov orqali aniqlanadi. Shuningdek, davlat buyurtmasi asosida ishlab chiqariladigan film xarajatlari smetasi auditorlik tashkilotining ekspertizasidan o'tkaziladi. Yana pul va mablag' haqida. Amaldagi ta'rifga asosan bosh qahramon rolini ijro etayotgan aktyor bir tasvirga olish kuni uchun 160 ming so'm oylik oladi. Farmon bilan film ijodkorlari va xizmat ko'rsatuvchi xodimlarning gonorarini fuqarolik huquqiy shartnoma asosida erkin belgilashga ruxsat berilayotganligi aktyor va aktrisalarning ishga bo'lgan munosabatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Anchadan beri orzu qilgan masalalarning hammasi hal bo'ldi. Gonorarlarni stavka bo'yicha to'lash sistemasi bekor qilindi. Endi bundan buyog'iga shartnoma asosida. Zo'rmisan, yaxshimisan, asaring zo'rmi, o'shanga yarasha mablag'ingni olasan. Bundan keyin har kim o'zini mehnatiga yarasha, har kim o'zini martabasiga yarasha, har kim o'zini talantiga yarasha mablag' oladi. Bu juda katta kinochilarga katta bir qanot bag'ishladi bu fikr. Ijodkorlar kino olsa, shu kinoni masalan o'sha prokatga chiqarsa, prokatda o'sha kino tomoshabinlarga yoqsa, mablag' orttirsa 25%ini o'sha kinokompaniyaga rag'batlantirish uchun berishar ekan. Bu ham quvonchli narsa. Intilish bo'ladi. Nafaqat yaxshi kino olish, balkim foyda topish ham sharoiti bo'ladigan darajada bo'ladi. Farmonda milliy seriallar ishlab chiqarish faoliyatini rag'batlantirish bo'yicha ham qator tadbirlar o'rin olgan. Jumladan endilikda milliy seriallar yaratish uchun buyurtma telekanallarga beriladi va
телеканаллар харажатының бір қысымыны қоплаш үшін агентлік хар елі оларге 12 миллиард сомдан кәм болмаген мұқтарда субсидия ажыратады. Шыныңдек, худжатли ва хроникал фильмлер ішләп чықарыш ачық танлау азасында тәшкіл етілады. Кәтті өзгарыш худжатли киносы үшін, демек, біз бұйыртма асасыда худжатли фильмлер яратыш. Бұ хам біз үшін кәтті бір яңгілік. Худжатли ва хроникал фильмлер киностудиясы қашыда, алақыда ижади гүрухлар тәшкіл етіліп, оларге шар-шарайыт, техникасы хам-хамасымдан тамылап, олар хар күні яңгі өзгарышларына хамасыны суратке алып, бір тарихи, тарих үшін архив кадрларын яратышады. Киносарлар яратышыны рывожландырыш ва қолап-қуатлаш худжатның асосий мақсатларыдан бірыны тәшкіл етады. Шу байыз, кинокомпаниялар харажатларының бір қысмыны давлет бюджеті хысабыдан қопла беріш тартибы жар етілмақты. Унге көрі, харижи кинокомпаниялардың харажатлар суммасы 3 миллиард сумгече болса 10%, 3 миллиард сумдан 5 миллиард сумгече болса 15%, 5 миллиард сумдан 10 миллиард сумгече болса 20%, 10 миллиард сумдан артық болса 25% мақтарда қопла берледі. Махалли кинокомпанияларге фильм ішлеп чықарышты толанген салық суммасының 50% қайтарып берледі. Бір пайтлар қышлақларге көчмә киностудиялар барып тұрарды. Адамлар тірекчілік ғаму тәшвішлерден чекініп, кино аламеге ғарқ боларды. Бүгінші, бүгін қам жамаа болып, сеумлі фильмлеріні тамаша қылышке ехтияж бар ма? Пайтақтаги киносарайге келеткен тамаша билер санадан қоласа қылынадыген болса, ехтияж бар албатта. Фарман асасыда милли кинематография, кинокомпания ва кинотеатрлар тармағыны янадар важлантырышке көмәкләшіш бойча республика комиссиясы тәшкіл етілмақта. Юртбашымыз бұ мәселеді ең асаси етібар қылгенләрі кинотеатрлар тізіміні бүгінгі тәләблер асасыда рывожландырыш, лекин шу жарайонны амалге ашырыш үчүн дастлабкы тарзда уларга имтиёзлар, преференциялар ажратыш маселеси болду. Масалан, туманларда дейлик биттеден туман марказларыда, шахар марказларыда кемеде иктеден кинотеатрлар куруш. Орынлар саны 300-теден кем болмаген муктарда бир нечтеден кинотеатрлар куруш маселеси. Кинотеатрларны куруш үчүн сауда көңіл ачар муассисаларга мөлжалап 25 сотуктан жерлерни бепул ажратыш хакыдаги масала коюлупту. Бу ниһайатта катта имконият деген. Фармонга муваффиқ Милли кинематографияны ривожландырыш маркази хузурида Ахборот мультимедиа стриминг платформасы хам ташкил этилмоқда. Платформа интернет оркали кино ижара хизматини амалга оширади. Фармонда яна соха вакилларининг муалифлик ҳуқуқларини жамоавий асосда бошқарувчи Ўзбекистон киносаноати вакиллари уюшмасини ташкил этиш. 2021-йилда Ипак йўли дурдонаси номли халқаро кинофестивалини ва ҳар йили анъанавий равишда Олтин ҳумо миллий кино тақдимоти ўтказиш, кинематография фидокори кўкрак нишонини ҳамда кино юнолишида таълим олаётган талабалар учун Худайберган Дивонов номидаги давлат стипендиясини таъсис этиш каби қатор вазифалар ҳам белгиланган. Айниқса, яна битта мани қувонтирган нарса бу халқаро кинофестивалини тиклангани ёшлар учун бу мотивация бўладиган фестиваль, албатта бу ёшлар учун айниқса бу катта имкониятлар. Мазкур фармонда белгиланган вазифалар ижросини самарали ташкил этиш мақсадида давлатимиз раҳбарининг кинематография соҳасида давлат бошқарувии тизимини такомиллаштириш ҳамда соҳа вакилларининг ижодий фаъолияти учун муносиб шароит яратиш тўғрисидаги қарори эълон қилинди. Қарорда Ўзбекистон кинематография академияси, Ўзбекистон миллий кинофонди давлат муассасаси, Ўзбекфилм киноконсерни давлат унитар корхонаси фаъолиятини йўлга қўйиш бўйича қатор вазифалар белгиланиб, manfaatdor vazirlik va idoralar uchun tegishli topshiriqlar ko'rsatib o'tilgan. Shuningdek, hujjatlarda kino shaharlar barpo etish, zamonaviy kino uskunalari, texnika va texnologik tizimlar va multimedia mahsulotlarini xarid qilish uchun zaruriy mablag'lar ajratish, kino va dublyaj ustalari maktablarini tashkil etish kabi bir qator vazifalar ham belgilab berildi. Bugungi xushxabar hammamiz uchun katta bayram bo'ldi. O'zbek filmini rivojlanishida uni bitta bo'lagida dublyaj ham turibdi. Xudo xolasa, biz dublyajni klassik holiga yetkazishga harakat qilamiz. Buning uchun maktab ochish niyatimiz bor. Albatta, dublyajni bundan keyingi funksiyasi faqat chet eldan kelgan filmlarni tarjima qilish emas.
o'zimizda, aynan o'zimizda ishlab chiqilgan filmlarni rus tiliga, ingliz tiliga, deyarli barcha dunyoning xalqlarini tiliga tarjima qilishga harakat qilamiz. Bizning filmlarimiz xudo xolasa jahonni egallaydi. Men kabi ijodkorlar mana shu qarorni imzolanishini, mana shu farmonni imzolanishini to'g'risi juda ko'tarinki kutib olishdi. Hozir ijodkorlar orasida qarorlarning har bir bandini jiddiy o'rganish va buni tezroq ijodiy jarayonlarga tatbiq qilish bu orqali aynan ijodiy jarayonlardagi bir shiddatli o'zgarishlarni tezroq amalga oshirishni bir harakatida ham. Kino inson ma'naviyatini va madaniyatini shakllantirishda, milliy o'ziga xoslik, an'ana va qadriyatlarni targ'ib qilishda katta ta'sir kuchiga ega. Shuningdek, kuchli rivojlangan kino sanoat iqtisodiyotning mustahkam tayanchiga aylanishi mumkin. Biz uchun har ikki omil ham muhim. Davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan farmon va qaror ayni shu jihatlarga xizmat qilishi shubhasiz. Davlatimiz rahbarining farmoni bilan O'zbek kino milliy agentligi O'zbekiston kinematografiyasini rivojlantirish agentligi etib qayta nomlanmoqda. Poytaxtimizda o'tgan brifingda farmonda ko'zda turgan barcha jihatlar batafsil ifodalandi. Кино бизнинг ҳаётимизда қандай ўрин тутиши ҳақида ўйлаб кўрганмисиз? Сайёрамиздаги миллиардлаб инсонларнинг маданий ва маънавий эҳтиёжига айланди. Кино чуқур туйғулар оламига тортиб, умуминсоний қадриятлар моҳиятини англатади. Фикрлаши, тушунча ва идеаллари мутлақо турли хил бўлган инсонларни замонавий дунёнинг муҳим қисмига айланган бир сўз бирлаштирди. Кинематограф. Бу эса брифингда таъкидлангандек, инсонлар ҳаётини йоритиб, бойитиш хусусияти билан соҳанинг муҳимлигини белгиламоқда. Бундан tashqari, kinematograf inson hayotiy tajribasidan so'zlovchi tarixga ham aylandi. Bugun ko'plab qadriyatlarni chuqur singdirish kuchiga ega sohani takomillashtirish sari yana bir muhim qadam qo'yildi. Bunaqa sharoitlar, bunaqa kinochilar uchun texnikalar, bunaqa gonorarlar, mualliflik huquqlari yuzaga chiqishi, albatta prezidentimiz bu sharoitlarni bizga yaratib berishlaridan maqsad shu millatimizni tafakkuriga bir kino san'ati bir yaxshi ma'nodagi ideologik mahsulot sifatida tafakkuriga bemalol tomoshabinni o'zi xohlab talpinadigan darajada singdira olishimizni xohlayotganlar sezilib. Oddiy so'z bilan aytganda kinochilarni ham yelkasiga shamol tegishi boshlandi. Men o'ylaymanki, yaqin bir ikki yil ichida juda katta lokomotiv sifatida kino san'ati o'zini ideologik mahsulot sifatida keng ommani tiliga ham, qalbiga ham tushib, ancha joy olishni boshlaydi. Undan tashqari, bolalarimizga, o'smirlarimizni, ya'ni bizni qadriyatlarimizni tafakkuriga singdirib, ya'ni o'zbekligini unutmasin. Men internet olamida bo'lsa ham o'zini qadriyatlarini, o'zbekligini unutmasin degan talqindagi ideologik filmlar olishimiz kerak. Для киноиндустрии это огромный шаг. Кино san'ati uchun bu ulkan qadam. Soha to'xtovsiz rivojlanmoqda va taraqqiyot davom etadi. Qabul qilingan farmon va qaror esa bu jadallikning sifatini va ko'lamini yanada oshiradi. Sifatga esa jarayon davomida yangi texnologiyalar kirib kelishi bilan erishiladi. So'nggi 4 yilda o'zbek kinematografiyasini rivojlantirishga qaratilgan sa'y-harakatlar ham salmoqli. Uzoq yillar qarovsiz qolib ketgan afsonaviy o'zbek film binosini qayta rekonstruksiya qilindi. Kino mahsulotlar ishlab chiqarish uchun ajratilgan mablag' bir necha barobarga oshirdi. 2010-yilda biz hisob ko'rib chiqdik, 10 milliard pul ajratgan edi o'zbek kinoda. Mana o'tgan yil pandemiyaga qaramasdan 84 milliard davlat pulni ajratib berdi. Bundan tashqari 14 milliard so'm investitsiya kiritildi. 2016-yilda 20 ta film chiqqan ekan. O'tgan yilni 74 ta film chiqdi. Shu bilan birga seriallar ishlab chiqish tizimini yo'lga qo'yildi. Asl nusxalari yillar davomida yo'qotilgan o'zbek kinosi durdona asarlari etalon negativlar yurtimizga qaytarila boshladi.
Бүгінгі күнді мультипликация жадал рвожланайоткен, сердарамат сохалардан бірі. Енділікті өзбек мультипликаторлары үчін хам имканиятлар ешігі кейін очылмақты. Анимацион фильмлар рейсорума, оша ішлер жарайаны да шынаға мамма болады ке, масалан, күшілі мұтахасіз бар, Өзбекистанда ем көп. Ошыларына ішке жалпысам, менден оша сорышады, мадді тарафы қанақы болады. Біз авал шынаға чекері бар едеге, құджетті, масалан, оша белгіленген сұмманы бері оламан деп айтсам, розы болмасы деп. Хозырге құджет бойынша, демек бұл білән мен бұрын қоқылаген бір жаткарым білән, дем олам еркен тәрізді шартнома имзалаймын, келішіліп сұмманы, келішілген сұмма бойынша бем олам тұлашым мүмкін. Бұл, әне бізге әндіме берады. Масалан, Өзбекистан ішідегі күчілі мұтақасыларын бем олам жәп қыла оламыз. Бұл, дем, құрсан қылды, әне сүлгеді бем олам өзім خواهیم بر اشلش نخواهیم اجازه کردن بر اشلش میکنیم تا چه دیگه بس خم هم از اوزن اورینگیم یعنی بس بر جای اوکم میگیم بس چونکی اوزبیکستان اون نکته متخصصیک اون من وقت لدیگن جایی هم بودم یه اکادمی یا که اشیون آشته خم از اینترنت تا آرگال اورینگش کنی خواهی اند من قرار ایچی دبایه گیری اوشه کاتا اونیورسیتی که دنیا داره مشهور نمادره، بهت فیلر آتش، اکشلر، ویام دیمک، میشه متخصص کوپیشیه. مدت فیلم چون شرطیه که تکنولوژیلر بارده. باز بسیشان آلان میاد کندی، من از بو امکانات و دلناز، تکنیکلریم، آبکارش که. Mutaxassislar ta'kidlaganlaridek, jahon kino sanoati eng rivojlangan davrni kechirmoqda. O'zbek kinematografiyasi ham bu jadal oqimga uyg'un ravishda qo'shilyapti. Brifingda o'zbek kino san'ati namoyandalarining ishtiroki qabul qilingan farmon va qaror asosida kelgusi vazifalarni belgilab olish imkonini berdi. Парламент Жоғары палатасы кеңесінің мәжілісі болып өтті. Йығылышта Өзбекстан Республикасы Олий Мәжілісі Сенатының 14-ші елпі мәжілісіні 2021 жыл 23 апрель күні чақырыш тоғырысты қарар қабыл қылынды. Видеоконференц алоқа тарзда өткізілетген елпі мәжілісті яна бір қатар мәселелер көріп чықылышы рәжеләштірілген. Сенат Ялпы Мәжілісіде көріп чықылышы рәжеләштірілетген масалалар жұмлестан Өзбекстан Республикасыда чет ел фұқаролардың ба фұқаролығы болмаген шақсылардың құқуқи халаты тұрыстығы, лицензиялар, рұқсат беріш ба хабардар қылыш тәртіп тамамылары тұрыстығы, фазовай малыматлар тұрыстығы, нашырлық фаалияты тұрыстығы, психатрия ярдамы тұрыстығы, Өзбекстан Республикасының айрым қанун хүжетлерге өзгәрш ва қошымча кіртіш тұрыстығы қанунлар жой алған. Шу білен бірге Өзбекстан Республикасы бір тамандан ва Бүйік Британия ва Шымали Ирландия ikkinchi tomondan o'rtasida sheriklikni ta'sis etuvchi sheriklik va hamkorlik to'g'risidagi bitimni ratifikatsiya qilish haqidagi qonunni ham ko'rib chiqish ko'zda tutilmoqda. Bundan tashqari, Yalpi majlisda Hisob palatasining, Bosh prokuratura organlarining, Markaziy bankning 2020 yildagi faoliyatlari to'g'risidagi hisobotlarini eshitish ham nazarda tutilgan. Majlisda shuningdek mamlakatimiz oliy o'quv yurtlari bitiruvchilarini ish bilan ta'minlash holati to'g'risida Vazirlar Mahkamasiga parlament so'rovi yuborish masalasi ham muhokama qilinadi. Qolaversa, aholini ichimlik suvi bilan ta'minlashdagi muammolar, xotin-qizlar tadbirkorligini rivojlantirish uchun yaratilgan shart-sharoitlar hamda bog'dorchilik, uzumchilik shirkatlarining amaldagi faoliyati, ularning tashkiliy huquqiy asoslarini takomillashtirish to'g'risida Vazirlar Mahkamasiga yuborilgan parlament so'rovlari natijalari hamda boshqa masalalar ham ko'rib chiqilishi nazarda tutilgan. Өзбекистан ва Түркия. Сиаси, дипломатик, парламентлер аро, савдо-қытсадий, мадани гумайдар ва қафсілік сахалардагі ікі тамалама шерекликнің юқары дәрежесі. Шүріндік, ікі мамлекет маңфаатларыға мас келедіген барча юналешлердегі алақалар көлемі юқары сүрәтлер білен осы бармақты. Инвестициялар ва ташқы савдо-вазірлігіде Түркия савдо-вазірі іштіракіде үчәшу болып өтті. Мұлақат стратегік ахамиятке еге хамкорлікнің мантиқи давамы болды. O'zbekiston va Turkiya davlatlarini nafaqat yagona tarixiy ildiz, balki mustahkam iqtisodiy aloqalar bog'lab turadi. Muloqotda ushbu jihatlar Turkiya savdo vaziri Ruxsor Pekcan tomonidan alohida qayd etildi. Shuningdek, mehmon mamlakatlar o'rtasidagi do'stlik va qardoshlik aloqalarini iqtisodiy maydonda ham kengaytirish lozimligini, vaqtning o'zi taqozo etayotganini aytib o'tdi. Ma'lumot o'rnida, bugungi kunda O'zbekistonda Turkiya investitsiyalari ishtirokida 1576 ta korxona faoliyat yuritmoqda. Ulardan 600
794-тасы қошма корхона болса, 882-тасы 100% турк капитала соста мақсулат ішлеп шықармақты. Бүгінгі күнді ікі давлат ортастыгі товар алмашыновы 2 миллиард долларына ташкел етеді. Ушбу көрсаткішіні яқын кележекте 5 миллиард доллар гече котарыш режелештірілмақты. Узбекистан инвестициялар ва ташқы савда вазірлігі де болып отген учрашув хам айна мақсатта ташкел етілді. Турки делегациясы таркивіде экспортерлар ассамблеясы, ишбилармонлар ва хунармандлар ассоциациясы хамда пудрачилар ассоциациясы вакиллары жой олды. Мулоқотларда ikki davlat o'rtasidagi preferensial savdo to'g'risidagi kelishuvda nazarda tutilgan imtiyozlar muhokama qilindi. Tadbir davomida O'standart agentligi huzuridagi akkreditatsiya markazi va Turkiyaning halol akkreditatsiyasi agentligi o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolandi. Shuningdek, delegatsiya tarkibida yurtimizga kelgan Turkiya savdo palatalari va tovar birjalari ittifoqi raisi maslahatchisi O'g'iz Ergin O'zbekiston savdo sanoat palatasida bo'ldi. Muloqotda qayd etilganidek, so'nggi yillarda ikki mamlakat ishbilarmon doira vakillari o'rtasida savdo iqtisodiy hamkorlik ko'lami yanada kengaymoqda. Bugun mamlakatimizning iqtisodiy yuksalishi mintaqada va jahon bozorida raqobatbardoshligini oshirishga qodir malakali kadrlarni yetishtirish masalasi dolzarb masala. Davlatimiz rahbarining Turkiyaga qilgan tashrifi doirasida O'zbekiston savdo sanoat palatasi hamda Turkiya savdo palatasi va birjalari ittifoqi o'rtasida Turkiya iqtisodiyot va texnologiyalar universitetining Toshkentdagi filialini ochish yuzasidan memorandum imzolangandi. O'tgan yili tadbirkorlarning xalqaro biznes tajribasi asosida ish yuritishga o'qitadigan ushbu universitetga ilk talabalar qabul qilindi. Muloqotda asosiy e'tibor ta'lim sohasidagi hamkorlik istiqboliga qaratildi. I would like to thank the Chamber of Commerce here in Uzbekistan for all this support and help. Biz O'zbekiston savdo-sanoat palatasi bilan hamkorlikda Turkiyadagi Top Edu iqtisodiyot va texnologiyalar universiteti filialini tashkil qilganimizdan juda mamnunmiz. O'ylaymanki, bu kelgusida o'zaro iqtisodiy aloqalar rivojida muhim ko'prik bo'lib xizmat qiladi. Albatta, hali oldinda universitetning yangi binosini barpo etish vazifasi turibdi. Davlatingiz prezidentiga bu inshootni qurish uchun Toshkent shahri markazidan joy ajratib bergani uchun alohida minnatdorlik bildiraman. Kelgusida o'zaro hamkorlikda ta'lim dasturlarini arxitektura va dizayn va kompyuter injiniering kabi yo'nalishlar hisobiga kengaytirishni rejalashtiryapmiz. Uchrashuv davomida talabalarning Turkiyada amaliyot o'tashi bilan bog'liq masalalar ham muhokama qilindi. Yaqin istiqbolda ushbu universitet talabalari Turkiyaning yirik korxonalari, elektrotexnika, to'g'imachilik sohalarida va meva-sabzavot klasterlarida amaliy mashg'ulotlar o'tashlari uchun imkoniyat yaratiladi. Elektr energetikasi iqtisodiy o'sishning barqarorligini va aholi farovonligini ta'minlaydigan muhim manba. Shu boisdan bu tarmoqni modernizatsiya qilish, iste'molchilarga uzluksiz yetkazib berish bo'yicha muhim loyihalar amalga oshirilmoqda. So'nggi 4 yilda issiqlik elektr stansiyalarida 2927 megavatt yangi quvvatlar ishga tushirildi. Shu tariqa hajm 19%ga ortdi. 2021 yilda esa loyiha qiymati 945.4 million AQSh dollarlik. Quvvati 1527 megavatt bo'lgan 10 ta yangi elektr stansiyalari barpo qilinishi rejalashtirilgan. Jumladan Toshkent va Buxoro viloyatida qurilayotgan 2 ta elektr stansiyasi faoliyatini yo'lga qo'yish bilan yana 6.1 milliard kilovatt soat qo'shimcha elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Elektr energetikasi bu soha iqtisodiy o'sishning barqarorligini va aholi farovonligini ta'minlaydigan muhim manbadir. Shu boisdan bu tarmoqni modernizatsiya qilish, energiya quvvatlarini ko'paytirish va iste'molchilarga uzluksiz yetkazib berish bo'yicha muhim sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. So'nggi 4 yilda issiqlik stansiyalarida 2927 megavatt yangi quvvatlar ishga tushirildi. Shu tariqa ishlab chiqarish hajmi 19%ga ortdi. 2021 yilda esa loyiha qiymati 945.4 million AQSh dollarlik, quvvati 1527 megavatt bo'lgan 10 ta yangi elektr stansiyalari ishga tushirilishi reja qilinmoqda. Jumladan Toshkent va Buxoro viloyatlarida qurilayotgan elektr stansiyasining ishga tushishi bilan yana 6.1 milliard kilovatt soat qo'shimcha elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Toshkent viloyatida quvvati 240 megavatt bo'lgan bog'gaz elektr stansiyasi va quvvati 230 megavatt bo'lgan gaz porshinli elektr stansiyasini qurish hamda Buxoro viloyatida quvvati 270 megavatt bo'lgan gaz porshinli elektr stansiyasini qurish investitsiya loyihalarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori elektr energiyasini ishlab chiqarish quvvatlarini rivojlantirishda muhim qadam bo'ldi. Gap shundaki, Toshkent viloyatida umumiy quvvati 400
170 megavattga teng ikkita issiqlik elektr stansiyasini qurish investitsiya loyihasi jadal olib borilyapti. Qibray tumanidagi 7 gektar maydonda barpo etilayotgan elektr stansiyalarining loyiha qiymati 300 million dollarga teng. Hisob-kitoblarga ko'ra, stansiyalarda 3.9 milliard kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Hech e'tibor qilganmisiz, bitta elektr stansiyasini qurish uchun qancha muddat sarf bo'ladi? Biz turgan ayni manzilda qariyb 9 oy ichida bir emas, ikkita elektr stansiyasi qurilib, foydalanishga topshiriladi. Natijada esa 470 megavatt quvvatga ega bo'lgan ikkita zamonaviy elektr stansiyasi aholini elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoniyati vujudga keladi. Ko'rib turgan elektr stansiya qurilishi o'zining yo'nalishi bo'yicha O'zbekistonda biz bunday tajribaga ega emas edik. Birinchidan bu davlat xususiy sheriklik asosida qurilayotgan issiqlik elektr stansiyalarini ishga tushadigan birinchi stansiyalar. Ikkinchidan bu yerda qo'llanilayotgan texnologiya O'zbekiston uchun yangi, u ham bo'lsa kichkina quvvatdagi gaz turbinalari hamda gaz poshli texnologiyalar. Birinchidan qariyb 4 milliard kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqaradi yillik. Bu juda katta miqdor. Ikkinchidan mana qarshimizda turgan eski issiqlik elektr stansiyasi energiya bloklarining o'rniga ishga tushgani uchun qariyb 2 barobar gazni tejash imkoniyati bo'ladi. Yana bir ahamiyatli jihat shundaki, bu texnologiyani qo'llash orqali biz qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish ko'lamini kengaytirishimiz mumkin. Quyosh, shamol elektr stansiyalari ishga tushgan sari mana shunday kichik quvvatli gaz turbinalari hamda gaz poshli texnologiyalarga ehtiyojimiz ortib boraveradi. Qancha biz bunaqa texnologiyani ko'paytirsak, shuncha ko'proq shamol quyosh elektr stansiyalarini qurish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Qayd etish lozim, Turkiyaning Aksa Energy kompaniyasi bilan hamkorlikda ro'yobga chiqarilayotgan loyiha energiya tejamkorligi va yuqori samaradorligi bilan ahamiyatli. Ya'ni ushbu loyihani amalga oshirish hisobiga yiliga 550 million metr kub tabiiy gaz tejaladi. Biz Aksa Energy Türkiye olarak. Biz Aksa Enerji kompaniyasi 1997-yildan buyon energetika sohasida tabiiy gaz, ko'mir, shamol va boshqa energiya ishlab chiqarish sektorlarida faoliyat yuritib kelamiz. O'zbekistonda ham 740 megavatlik elektr stansiyalarini qurish bo'yicha investitsiya loyihalarini boshlab yubordik. Toshkent viloyatidagi obyektimizda ishlar jadal ketmoqda va asosiy jihozlar keltirilyapti. Biz bu obyektlarda gaz turbinalar va Vartilla motor texnologiyalaridan foydalanyapmiz. Bu orqali katta miqdordagi gaz iqtisod qilib qolinadi. Ko'rib turganingiz Toshkent viloyatidagi bug' gaz hamda gaz poshli elektr stansiyalarining maketi. Ayni paytda Buxoro viloyatida ham xuddi mana shunday elektr stansiyasini qurish ishlari boshlangan. Mutaxassislarning ma'lumot berishicha, har uchala stansiyalarining ishga tushishi bilan mamlakatimizdagi qariyb 3 viloyatni doimiy elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoniyati vujudga keladi. Buxoro viloyatida qurilayotgan loyiha qiymati 150 million AQSh dollari qiymatidagi gaz poshli elektr stansiyasi quvvati esa yiliga 2.2 milliard kilovatt-soat elektr energiya ishlab chiqarish imkonini beradi. Nimaga aynan Buxoro tanlandi deydigan bo'lsak, biz Buxoro viloyat hududida juda ko'p shamol elektr stansiyalarini qurish rejalashtirganmiz, shartnomalarimiz imzolangan va ishlar boshlab yuborilgan. Mana shu ham shamol elektr stansiyalari ham bu gaz poshli elektr stansiyalar bir-biriga muvozanatni saqlagan holda barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoniyatini beradi. 740 megavatt bu hozirgi kunda mana shu O'zbekiston energiya tizimida o'rnatilgan quvvatlarni taxminan 6%ni tashkil etadi, ya'ni 6%ga ko'payadi. Boshqacha raqamlar bilan aytadigan bo'lsak, 740 megavatt bu hozirgi kunda Buxoro, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarining umumiy iste'moli bahor oylaridagi. Albatta qish oylarida birmuncha ko'proq bo'ladi, lekin bahor oylaridagi iste'molni mana 3 viloyatda iste'moli degan gap. Taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, iqtisodiyot tarmoqlari va aholini barqaror va sifatli energiya resurslari bilan ta'minlashga qaratilgan zamonaviy elektr stansiyalarini ishga tushirish uchun jami 450 million AQSh dollari miqdorida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya jalb etilmoqda. Toshkentda YPM shu on davom etgan
470 megavatlik ushbu chizmada Toshkent viloyatida qurilishi davom etayotgan 470 megavatlik issiqlik elektr stansiyasining joylashuv rejasi aks etgan. Ikkala stansiyaning umumiy ishlab chiqarish quvvati 470 megavat va bu obyektdagi ARU sistemasi orqali davlat milliy elektr tarmoqlariga yetkazib beriladi. Biz albatta 2021-yilning oxirgi choragida 470 megavat bo'lgan bu ikkita stansiyani ishga tushiramiz va aholini yana qo'shimcha katta quvvatdagi elektr energiyasi bilan ta'minlaymiz. E'tiborlisi, qurilishda asosan ayni yo'nalishdagi eng zamonaviy hamda innovatsion texnologiyalarga murojaat qilinmoqda. Bu yerda qo'llanilayotgan gaz turbinalari bu General Electric Amerika kompaniyasiniki. Gaz porshinli qurilmalar esa Finlandiyaning Wärtsilä kompaniyasiniki. Ikkala ishlab chiqaruvchi ham bu klassdagi, demak, turbina va gaz porshinli uskunalarni ishlab chiqarishda dunyoda eng yetakchi o'rinlarni egallashadi. Yana bir muhim jihat, ushbu loyihalarning ishga tushishi bilan jami 220 nafar ishchi doimiy ish bilan ta'minlanadi. Hozirgi kunda elektr stansiyasining qurilish jarayonida 200dan ortiq ishchi ish bilan ta'minlangan. Lekin ishga tushgandan so'ng elektr stansiyasida 100ga yaqin mahalliy ishchi ish bilan ta'minlanadi. Oktyabr oyidan boshlab 3 elektr stansiya dastlabki elektr energiyasini ishlab chiqarishni boshlaydi. Dastlabki hisob-kitoblarga qaraganda, Turkiyaning Aksa Energy kompaniyasi bilan hamkorlikda barpo etilayotgan 3 zamonaviy elektr stansiyalarining ishga tushishi bilan tarmoqda yangi 740 megavatt quvvat paydo bo'ladi. Loyihalar evaziga 1 yilda 6.1 milliard kilovatt-soat qo'shimcha elektr energiyasi ishlab chiqarilib, yiliga 810 million metr kub tabiiy gaz tejaladi. Obod mahalla. Bugun mamlakatda harakatlanayotgan ushbu dastur har bir hududni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish, uning o'sish nuqtalarini aniqlash imkonini bermoqda. Davlatimiz rahbari joriy yil yanvar oyida Yunusobod tumanining Yangibog' mahallasiga tashrif chog'ida ishlarni mahallabay tizim asosida yo'lga qo'yib, muammoli aholi maskanlarining qiyofasini o'zgartirish, fuqarolarga qulay sharoitlar yaratish yuzasidan muhim vazifalarni belgilab bergan edi. O'tgan davr mobaynida mazkur topshiriqlar ijrosi doirasida olib borilgan sa'y-harakatlar natijasida poytaxtimizning Yunusobod, Yashnobod, Uchtepa tumanlari mahallalarida jiddiy o'zgarishlar bo'y ko'rsatdi. Jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Jonajon ulkamizdagi bahoriy yangilanish va yasharish har birimizning qalbimizga o'zgacha shukuh, zo'r ko'tarinkilik baxsh etayotgani rost. Aslida yangilanish nafaqat tabiat, balki inson ko'ngli, davlat va jamiyat hayotiga ham daxldor jarayon hisoblanadi. Mahallabay tizim asosida uy-uy yurishlar orqali aholi muammolarini o'rganish va hal etish mexanizmi bunga yaxshi misol. Mana shu ta'sirchan tizim asosida poytaxtimizning Yunusobod tumanida olib borilayotgan ishlar natijasida temir daftar, yoshlar daftari va ayollar daftariga kiritilgan. Yordamga muhtoj fuqarolar moddiy va ijtimoiy himoyaga olinmoqda. Ularning bandligini ta'minlash choralari belgilanyapti. Mahallalarda bajarilayotgan obodonlashtirish, aholiga qulay sharoitlar yaratish, ko'p qavatli uylarga yangi liftlar o'rnatish, mavjudlarini ta'mirlash bo'yicha ishlar tufayli ularning qiyofasi kundan-kunga ochilib bormoqda. Sal ortga chekinib, tumanning Asrobod mahallasining mahsun qiyofasiga nazar tashlaymiz. Tasvirlardan ham yaxshi ko'rinib turibdiki, bu hududda poytaxt mahallasi degan nomga yarashadigan biror bir jihatni ko'rmaysiz. Aholi yumshoqroq aytganda ana shunday og'ir ahvolda yashab kelgan. Vaholanki ozgina hafsala, ozgina tashabbus va e'tibor manzarani tamoman o'zgartirib yuborishi mumkin. Mana bu Asrobodga mansub bugungi ko'rinishlar. Qisqa vaqt ichida va u qadar katta mablag'siz bu yerda katta o'zgarishlar ro'y berdi. Hamma gap davlatimiz rahbari barchamizga tez-tez eslatib turadigan muhim omillar: hamisha xalq dardi bilan yashash, doimiy izlanish va tashabbus, loqaydlik va beparvolik balosidan xalos bo'lish, bugungi ishni ertaga qo'yma degan qoidaga amal qilishdi. Bu fikrlar davlat organlari rahbarlariga ham, oddiy fuqarolarga ham birdek tegishli aslida. Nega deganda o'z uyimiz, o'z ko'cha va mahallamiz obodligi uchun avvalambor o'zimiz mas'ulmiz. Biz keyingi 2 oy ichida ana shu haqiqatni chuqur tushunib yetdik. Negadir shu choqqa qadar bu masalalarga e'tiborsiz bo'lgan ekanmiz. Hafsala qilinsa, ko'p narsaga erishish mumkin ekan deyshti. Biz bilan suhbatda Asrobod mahallasi faollari. Haq gap. Ko'p narsa o'zimizga, faollar, mahalliy kengash deputatlariga bog'liq. Mahalladagi bolalar maydonchasidan tortib, aholi uchun tashkil qilingan mo'jazgina kutubxonaga qadar barpo qilingan bu maskanning avvalgi va hozirgi holati o'rtasidagi tafovut bunga misol. Eng muhimi, odamlar, ayniqsa bolalar va yoshlar qalbida kechayotgan his-tuyg'ular bugun boshqacha. Mashhda musirxona bo'lgan, garajlar bo'lgan, bu yerda kuchu mushuklar bo'lgan, juda ham tashlandiq joy bo'lgan. Hammasi hozir yaxshi bo'lib, mahalla obod programmasi juda ham chiroyli bo'lib, har doim oldida plashatka qurilgan. Mana bu yerda plashatka chap tarafda, o'ng tarafda plashatka. Aholi juda ham xursand.
Yangi bog' mahallasida qad ko'targan mana bu ko'rkam bog'cha o'rnida ilgari abgor ahvolda bo'shayotgan bino bo'lardi. Bu yerda davlat xususiy sheriklik tamoyili asosida maktabgacha ta'lim tashkiloti ochildi. Davlat mablag'i va tadbirkor initsiatsiyasi evaziga qurilib, foydalanishga topshirilgan muassasada mahalla bolalarining zamonaviy sharoitda ta'lim tarbiya olishi uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Bu kabi ishlar tumandagi boshqa mahallalarda ham olib borilyapti. Qisqa vaqt ichida yig'ilib qolgan chiqindilarni olib chiqib ketish, daraxtlarga shakl berish, oqlash, mevali va manzarali ko'chatlar ekish barobarida ko'p qavatli 2 uyning tom qismi 14-tasining yer to'lasi ta'mirlandi. 9-tasining fasadi bo'yaldi. 2 yangi bolalar maydonchasi barpo etilib, 16-tasi ta'mirdan chiqarildi. Ahamiyatlisi obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish, qurilish ta'mirlashlari ischil davom ettirilib, yangi manzillarni qamrab olmoqda. Kuni kecha Minchinor, Nurmakon, Billur mahallalari hududida ham katta hajmdagi ishlar bajarildi. Piyodalar yo'laklari, uy fasadlari, bolalar maydonchalarini ta'mirlash bilan bog'liq yumushlarga kirishildi. Aholi vakillari ham o'z mahallasi obodligiga hissasini qo'shishga oshiqdi. Uchtepa tumani mahalla tizimi yordamida aholi muammolariga yechim topishga qaratilgan ishlar mazkur tumanda ham o'z natijasini bermoqda. Zargarlik mahallasida joylashgan 341 maktabgacha ta'lim tashkiloti avvallari xarob ahvolda edi. Bu yerda bolalar uchun sharoit deyarli bo'lmagan. Ahvolni yaxshi tomonga o'zgartirish uchun investitsiya mablag'i hisobiga hozir bog'chada kapital ta'mirlashlar olib borilmoqda. Qo'shimcha bino qurilgandan so'ng sig'im 550 taga yetkazildi. Yog'ingarchilik mavsumi boshlandi deguncha O'tkir mahallasi Nashriyot ko'chasida yashovchi aholining ko'ngliga g'ulg'ula tushar edi. Sababi bu yerdagi irrigatsiya tizimi yaxshi ishlamasligi tufayli qor va yomg'ir suvlari qayerga ketishini bilmay ko'chada yirik ko'lmaklar hosil qilar, kamiga xonadonlarga toshib kirardi. Aholining shu masaladagi murojaati xalq qabulxonasi tomonidan nazoratga olinib, zarur choralar belgilangach, hozir tizimning benuqson ishlashini ta'minlaydigan quvurlar yotqizilmoqda. Bog'ichinor mahallasi aholisining ichki yo'llarining ta'mir talabligi qiynab kelar edi. Hozir mahalla hududidagi 12 ko'chaga asfalt yotqizishlar olib borilmoqda. Yaqinda 2 sektor hududidagi Tepaqo'rg'on va Zargarlik mahallalarida tashkil etilgan ishlar davomida daraxtlarga shakl berilib oqlandi. Yangi ko'chatlar ekildi. Bolalar maydonchalari, uylar atrofi va ularga yondosh hududlarda tozalash yumushlari bajarildi. Xayrli ishlarning qamrovi va shaklu shamoillari ko'p. Ular qancha ko'p ishga solinsa, shuncha yaxshi. Tepaqo'rg'on mahallasida yashovchi Lyubov Aksyonovna taqdir ekan ruhiy jihatdan nosog'lom farzandi bilan yolg'iz yashaydi. Ko'rish bilan bog'liq muammosi bor onaxon holidan tez-tez xabar olib turiladi. Shu kuni ishchi guruh a'zolari ana shu xonadonda bo'lib, uy sohibasi bilan suhbatda bo'ldi. Uning iltimosiga binoan zarur dori vositalaridan iborat amaliy yordam ko'rsatiladigan bo'ldi. Shu mahallada istiqomat qiluvchi Aleksandra Kannova turmush o'rtog'i vafotidan keyin yolg'iz qolgan. Lekin uni butkul yolg'iz deyish ham noo'rin bo'ladi. Xalq qabulxonasi, 2 sektor, mahalla ko'y, qo'ni-qo'shni uning issiq-sovug'idan doim xabardor bo'lib turishdi. Shu kuni onaxon yana bir bor yo'qlandi. Mehr dunyoni qutqaradi. Tumanga biriktirilgan vazirlik va idoralar tashabbusi bilan yaqin 2 oy nari-berisida o'ta og'ir sharoitda yashayotgan uy-joy ta'mirga 18 oilaning turar joyi ta'mirlanib berilgani, yana 7 xonadonda ta'mirlashlar olib borilayotgani ana shu ezgu g'oya amaliy harakatlarga ko'chayotganidan dalolat beradi. Bundan tashqari, muhtoj fuqarolarga davolanish uchun orderlar, sanatoriya va prefekturiyalarga yo'llanmalar, protez-ortopediya vositalari, eshitish moslamalari, oziq-ovqat, dori-darmondan yordam ko'rsatilayotganini aytib o'tish mumkin. Yashnobod tumanida 72 mingdan ziyod xonadon bo'lib, ularda 255 mingdan ortiq kishi istiqomat qiladi. Mahallabay tizimi asosida hududdagi 58 ta mahallada ro'y berayotgan yangilanish va o'zgarishlar ana shuncha odamning ijtimoiy kayfiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Hayotdan rozi bo'lish uchun xizmat qilmoqda. Aholini uzoq yillar davomida qiynab kelayotgan muammolar bartaraf etilib, mahallalarda keng ko'lamli obodonlashtirish, ichki yo'llarni asfalt qilish, piyodalar yo'laklari, bolalar maydonchalarini barpo etish, aholiga qulay sharoitlar yaratish bo'yicha ishlar olib borilmoqda va bunday yangilanishlar aholi tomonidan mamnuniyat bilan kutib olinmoqda. Shu kunlarda Alimkent mahalla fuqarolar yig'inda ham obodonlashtirishlar qizg'in davom ettirilyapti. Asalobod mahallasi hududida dasturlarning hayotga tatbiq etilish natijasida mahalla yig'ilib qolgan muammolar girdobidan chiqmoqda. Yurtdoshlarimizning kayfiyati ham shunga yarasha. 50 yillik ichida mana men endi o'zgarish ko'ryapman, to'g'risini aytsam. Bunaqa dahshat o'zgarishlar bo'lmagan. Mana hozir endi yaxshi hammasi. Aprel oyiga qadar tuman bo'yicha xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar maxsus texnika jalb etilib, 200 tonnaga yaqin chiqindilar olib chiqildi. 5 mingga yaqin dov daraxtlarga shakl berilib oqlandi. 3 mingdan ziyod mevali va manzarali nihol va ko'chatlar o'tkazildi. Ko'p qavatli 11 uyning tom qismi, 3-tasining yer to'lasi ta'mirlandi. 1 bolalar maydonchasi yangidan qurildi, 5-tasi esa ta'mirlandi. Umuman tuman bo'yicha joriy yilda 38 km uzunlikdagi ichki yo'llar ta'mirlanib, 12 km yangi kanalizatsiya tarmoqlari barpo qilinadi. Shuningdek, 76 ta bolalar maydonchalari ta'mirlanib, 3 km masofada toza ichimlik tarmog'i ishga tushiriladi. Eng quvonarlisi, ijtimoiy himoyaga muhtoj, boquvsini yo'qotgan 109 ta oila o'z boshpanasiga ega bo'ladi. Yana 750 ta xonadon uy-joyga muhtoj bo'lgan insonlarga subsidiya orqali beriladi. Bunda ezgu ishlar yurtimiz
ایلمز پایتخت مس قیافاسن از گرترش برا برده ادم لرمز حیات صفت و ترمش درجه سن یه نده یکسال ترشی خزمات خلش بند این اقصه همیت لیدر بزیسه تاشکیت نین آباد لگی استکن منزل لر حق دیگه ترکم خیقای لرمزن که اینگی دستور لرمزن دوام میترمز COVID-19 pandemiyasi sog'liqni saqlash sohasida global hamkorlik g'oyatda dolzarbligini ko'rsatdi. Koronavirusga qarshi kurashda xorijiy mutaxassislar, jumladan rossiyalik shifokorlar bilan ham yaqin hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan maxsus tibbiyot majmuasidagi amaliy muloqotlardan muxbirimiz reportaji. Butun dunyoda hamon koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarga yordam ko'rsatish bo'yicha juda qiyin va jiddiy vazifalar hamon dolzarbligicha qolmoqda. Shu jihatdan yurtimizda koronavirusga qarshi kurashda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va nufuzli xorijiy klinikalar tavsiyalari asosida davolash protokollari muntazam ravishda takomillashtirib borilyapti. Zangiota tumanidagi ko'p tarmoqli yuqumli kasalliklar shifoxonasi COVID-19 ni samarali davolash bo'yicha xalqaro miqyosda tajriba almashish maydoni vazifasini ham o'tamoqda. Navbatdagi amaliy muloqotda tibbiyot fanlari doktori professor Malakali anesteziolog, reanimatolog, Rossiya Federatsiyasida xizmat ko'rsatgan shifokor Mikhail Zamyatin ishtirokida klinik sharoitda tatbiq etilayotgan davolash usullari hamda o'zaro hamkorlik istiqboli yuzasidan fikr-mulohaza almashildi. Это второй уже визит. Отмечу существенные изменения. Ikkinchi bor kelishim. E'tirof etishim kerak, davolash jarayonlarida sezilarli o'zgarishlar mavjud. Aytish mumkin, juda katta tajriba to'plangan. Ayni paytda amaliyotda qo'llanilayotgan tavsiyalarga qo'shimcha tarzda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tayyorlanayotgan yangi yo'riqnomada davolash jarayonlari aniq bosqichma-bosqich aks ettirilgan. Bu bevosita jahon amaliyotida samarali natijalarga mos keladi. Umuman, ayni vaqtda O'zbekiston, Rossiya va boshqa davlatlarning noyob tajribasidan kelib chiqib, kelgusidagi yangi imkoniyatlarga zamin yaratiladi. O'zbekistonda COVID infeksiyasini samarali davolash protokoli mavjud. Eng muhimi, bu yo'riqnoma amalda bajarilyapti. Mana shu majmuaning o'zida va boshqa tibbiyot muassasalarida zamonaviy laborator tashxisdan tortib, zarur barcha metodikalar, dori-darmonlar, bemorlar uchun shart-sharoitlar bor. Shuning uchun o'z vaqtida murojaat qilish va kerak bo'lgan barcha davolash imkoniyatlaridan foydalanish zarur. Davlatlarimiz uzoq yillar dan buyon birga hamkorlik qilib kelyapti. Ammo bugungidek favqulodda tibbiy vaziyatlarning global xususiyatini ham e'tiborga olish kerak. Har qanday holatga tayyor turish, kurashish, birgalikda harakat qilish orqali to'g'ri xulosalar yuzaga keladi. Tajriba va tavsiyalar almashish ham Rossiya va O'zbekiston fuqarolariga samarali tibbiy xizmatlarni joriy qilishda har jihatdan manfaatli. Ayni paytda mahalliy mutaxassislar koronavirus infeksiyasini davolash muolajalarini yanada takomillashtirish maqsadida navbatdagi yangi davolash yo'riqnomasini ishlab chiqishdi. Unga ko'ra, eng so'nggi ilg'or tajribalar hamda yetakchi mutaxassislarning tavsiyalarini inobatga olish nazarda tutilgan. Muloqot davomida rossiyalik malakali shifokor yangi 8-chi protokol bo'yicha o'z taklif va tavsiyalarini bildirdi. Salomatlikni ta'minlash hamisha dolzarb, e'tiborlisi rivojlangan davlatlarning nufuzli klinikalarida amalga oshirilayotgan murakkab jarrohlik amaliyotlari endi mamlakatimizda ham o'tkazilmoqda. Ayniqsa poytaxtlik shifokorlarning viloyatlarga borib, noyob va murakkab operatsiyalarni hamkorlikda bajarishayotgani bemorlar uchun yanada qulaylik yaratyapti. Filialda muntazam ravishda Respublika travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazining malakali shifokorlari bilan hamkorlikda bemorlarni ko'rikdan o'tkazish, tashxislash, davolash va murakkab va noyob jarrohlik amaliyotlarini o'tkazib kelinayotgani ijobiy samaralar bermoqda. Poytaxtlik bir guruh shifokorlar filialda bo'lishib, chanoqson, yelka, tizza bo'g'imlarini zamonaviy usulda operatsiya qilish jarayonlarida qatnashdi. Telemeditsina bizda juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. O'sha telemeditsina orqali bu bemorlarni oldindan saralab, qaysi operatsiyalarni o'sha respublika miqyosida qilish mumkin, qaysi operatsiyalarni filialda qilish mumkin, biz ularni saralab, hozirgi kunda deyarli hamma operatsiyalarni shu Samarqand viloyatini o'zida amalga oshiryapmiz. Hozirgi qilgan operatsiyamiz bu endoskopik yo'l bilan bo'g'im ichidagi o'sha yarim oy shaklidagi tog'ayni qiyin yirtilishi, ya'ni bu yirtilishni biz endoskopik yo'l bilan olib tashlardik. Umurtqa pog'onasidagi kasalliklar bo'yicha bizani yirik mutaxassisimiz kelgan. Bu yirik bo'g'imlarni sunniy bo'g'im bilan almashtirish. Hozir bu amaliyot ham hozir amalga oshirilyapti bir vaqtda o'zida hamda qo'l oyoq jarrohligi bo'yicha yirik mutaxassisimiz kelgan.
Poytaxtlik shifokorlar filialda yotib davolanayotgan bemorlar bilan ham muloqot qilib, ularni samarali davolash yuzasidan tavsiyalarini berishdi. Darvoqa, aholi muammolarini ijobiy hal etish maqsadida esa mahallabay tizimi joriy qilinib, bu borada temir, ayollar, yoshlar daftarlari tuzilgan. Samarqand shahrida yashovchi Muqaddas Hakimova ham temir daftarga ro'yxatga kiritilgan. U kishini sonlarni tug'ma chiqishining asorati bilan bog'liq kasallik qiynab kelardi. Muqaddas Hakimova Respublika travmatologiya va ortopediya ilmiy-amaliy tibbiyot markazining Samarqand filialiga yotqizildi hamda imtiyozli ravishda operatsiya qilinadigan bo'ldi. U kishiga ikki bosqichda endoprotez usulida sun'iy bug'um qo'yilishi rejalashtirilmoqda. Bu bilan bemorning harakati to'liq tiklanadi va faol hayotga qaytadi. Poytaxtdan kelishgan mana shifokorlar tekshirishlar nasib bo'lsa, buni ham mana xarajatlarni o'z zimmalariga olibdilar. Mingdan ming rahmat. Mana davlatimiz shuncha shart-sharoitlar yaratib berganlarga. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. Hozir tadbirkorlik qilyapman, kredit olganman mahalla orqali. Kam ta'minlanganlar ro'yxatidan chiqish niyatida man nasib bo'lsa. Mazkur filialda mart-aprel oylarida temir daftarga kiritilgan 38 nafar ana shunday bemorlarda imtiyozli ravishda jarrohlik amaliyotlari o'tkazilishi belgilangan. Obod mahalla dasturi doirasida Samarqand viloyatida 35 nafar demak travmatologik ortopedik yuqori malakali jarrohlik amaliyotiga muhtoj bo'lgan fuqarolar 28 nafariga davlat tomonidan pul ajratilib, chanoqson bo'g'imlari va tiza bo'g'imlariga endoprotezlash amaliyotlari bajarib berilmoqda mutlaqo bepul. Mamlakatimiz tibbiyot tizimida so'nggi 4 yil davomida olib borilayotgan tub islohotlar muassasalarni zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlanayotganligi va noyob murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'zimizda bajarishni yo'lga qo'yilayotgani xalqimiz salomatligini mustahkamlash, jamiyatda sog'lom turmush tarzini qaror toptirishga imkoniyat yaratmoqda. Joriy yil mart oyining yakuni bo'yicha respublika miqyosida uzbekkodurs.uz portali orqali ro'yxatdan o'tib, 1 million dasturchi loyihasi doirasida ta'lim olayotganlar soni jami 200 ming nafardan ortiqni tashkil etdi. Ulardan 81 ming nafardan ziyodi ishtirokchi va 50 ming nafardan ortig'i bitiruvchi sertifikatini qo'lga kiritdi. Hududlar kesimi bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi ham yetakchilar qatorida e'tirof etildi. 1 million dasturchi loyihasi doirasida bitiruvchilar salmog'i yuqori ko'rsatkich ichlarni ifodalagan maktab jamoalariga prezident sovg'alari topshirildi. Bugun Qo'ng'irot tumanidagi 39-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilarining quvonchida chek yo'q. Sababi loyihada eng yaxshi natijalar ko'rsatgan o'qituvchilar va maktab o'quvchilari jamoasiga prezident sovg'asi topshirilishi munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda so'zga chiqqanlar hayotimizga juda tez sur'atlarda kirib kelayotgan axborot texnologiyalarining ahamiyati haqida to'xtalib, Qoraqalpog'istonlik yoshlarda unga bo'lgan qiziqish yuqori ekanligini e'tirof etdilar. Soha bilan mashg'ul yoshlar kontingentini ko'paytirish, ularning bilim va mahoratini oshirishda faollik ko'rsatayotgan o'qituvchilarga va dastlabki natijalarga erishgan o'quvchilarga esdalik sovg'alari topshirildi. Bundan so'ng esa maktabga prezident sovg'asi, Spark avtomobilining kaliti tantanali ravishda topshirildi. Bu joybar 2019-da boshlangan bo'lsa, Qoraqalpog'iston bo'ylab ham rayon kesiminde maktablarga chiqilib, buning targ'ibot jumislari olib borildi. Usi 39-chi maktabda ham shunday o'quv seminarlari, o'quv soatlari shulkumlashtirilgandan keyin mana o'quvchilarimiz qiziquvchiligi juda bir belsendilik bilan kutib oldi. 1 million dasturchi Qoraqalpog'iston bo'yicha bitiruvchi sertifikatini olgan 9329 bo'lib hisoblanadi. Mana 9329 bitiruvchi sertifikatlarning ichidan Qo'ng'irot rayoni 39-chi maktab o'quvchilarini 1075 bitiruvchi sertifikat to'g'ri keladi. Bunda bizlarning 1 million o'zbek dasturchilarini qiziqtiruv uchun bizlarga platforma yaratilgan. O'quvchilarimiz o'zlari qiziqib, shu darajaga yetib, o'zi HTML'da sayt yaratib o'rganib o'tiribdi. Bu dastlabki pul stavkin front-end bo'limdan o'rgangan bilimlarini ko'rib o'tiribdi. Buning natijasi hisobida bizlarga zamonaviy kompyuterlar yaratilib, akelib berildi ham yuqori tezlikdagi internet baylansidan deb ta'minlanganligining quvonchlimiz.
енді жаңында соғушыларды еледе тереңірек етіп жақсы сайтларды жүзеге шығаруда өзімізді аянбай міндет етеміз. Тадбірді іштірок етген Өзбекстан Республикасы ақпарат технологиялары ва коммуникацияларыны рывожлантырыш ва халық талымы вазырлары мақтап оқучылары білен самими мұлақат қылып, бүгінгі күнда социал лифт, меритократия тамойлары хайотке самаралы тадбық етілейоткенні. Чүнкі тараққи еткен мамлекетлерді елпі ічкі мақсулатның 50%-дан артығы білімлер иқтисадияты хисобидан, яғни инновациялар ва юқори малакали кадрлар томонидан яратылайотганини тушунтириб беришди ва уларнинг келгусидаги режалари, унга эришиш йўлида учрайотган қийинчиликлар сингари масалалар билан қизиқди. Yoshlarning ijtimoiy iqtisodiy faolligini oshirishga yangicha yondashilmoqda. Har bir tashabbuskor loyihasi qo'llab-quvvatlanib, ularning rejalariga ko'maklashish shu asosda yetkizlar bandligini ta'minlash alohida e'tiborda. Andijonda tajribali tadbirkorlar va yoshlar ishtirokida o'tgan biznes marafon zamonaviy biznes yurituvchilarga o'ziga xos motivatsiya bo'ldi. 800 iştirakçı ve 8 nafar biznes yetekçisi, nafaqat mamlakatimizda balki xorijda ham o'z nufuziga ega bo'lgan tashkilotlar rahbarlari, ta'sischilar bilan bo'lib o'tgan ochiq muloqot yangi va istiqbolli loyihalarga asos solishga turtki berdi. Dastlab viloyat 1-chi sektor rahbari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda Andijon yoshlari bitiruvchilar bandligini ta'minlash, ilg'or tashabbuskor yigit-qizlarni qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar tahlil qilindi. Endi bu tashabbus davlatimiz rahbari tomonidan oldinga surilgan. Ya'ni muvaffaqiyatli tadbirkorlardan jamoa shakllantirib, hududlarga chiqib, yosh tadbirkorlarni ruhlantirish, ularga bilim o'rgatish, tadbirkorlik sir-asrorlarini ko'rsatib berish nuqtai nazaridan topshiriq berganlar. Ana shundan kelib chiqib. Men hozir marafonning 2-chi viloyatga o'tishi, hali biznes marafon boshqa viloyatlarga ham o'tadi. Shu muvaffaqiyatli tadbir tadbirkorlarimiz nimalarga e'tibor berganki, nimalarga e'tibor bermaganini yoshlar so'rayapti. Tadbirkorlikni boshlaganda boshidan o'tkazgan, uni og'ir yengillikni ko'rgan tadbirkorlarning o'zi umuman boshqacha tavsiya beradi. Misol uchun mana hozir juda ko'p yoshlar birinchi boshlaganda loyihani faqat mablag' kerak deb ko'pchiligi fikr bildiryapti. Lekin tadbirkorlar shunaqangi taklif beryaptiki, birinchi o'rinda g'oya to'g'ri bo'lishi kerak. Yoshlarga chinakam motivatsiya bag'ishlovchi tadbirning mohiyati ham yangi va zamonaviy biznes yuritishni tashkil etishdan iborat bo'ldi. Bu biznes marafondagi asosiy maqsad ham tadbirkorlikni boshlamoqchi bo'lgan yoki boshlagan insonlarda chiqib keladigan savollar ko'p. Amaliy savollar ko'p. Nima qilsam savdomni oshiraman? Nima qilsam foydamni oshiraman? Nima qilsam xodimlarni to'g'ri boshqaraman? Qanaqa qilib kengayish mumkin? Tabiiy muloqot bo'ladi. Mana kecha Namanganda ham salkam 4 soat savol javob ketdi. Hozir mana yoshlar navbatga turib bir balandparvoz yozilgan savol emasda. Men xursandligim shuni kirgandan keyin biznes boshlangandan keyingi savollar berilyapti. Savol-javoblar har bir sohaga ilm orqali erishish mumkinligiga qurildi. Muhim andijonlik yoshlar biznes yetakchilariga o'zlarining yangi g'oyalarini ham taqdim etib, uning istiqbollari kelajakdagi natijadorligi haqida so'rashdi. Aynan meni shu o'ylantirib turgan muammo bo'yicha yangi ishchilarni o'zimizga jalb qilish, ularni qanday tartib bilan ishlatish bo'yicha o'zimda savollar bordi. Shu savollarimga aynan shu tadbir orqali javoblar oldim. Mana biz yurt boshimiz tomonidan yoshlarni tadbirkorlikka qo'llab-quvvatlashni namuna sifatida men ko'ryapman bu narsani. Yaxshi tomoni bu savolning qanaqaligidan emas, muhimi ular savolni berib, o'zining savoliga javob topib bilayotganligi muhimroq. Chunki bugun o'sha kimdir nimadir g'oya olib, ertaga sababchi bo'lib qolishi mumkin. O'sha o'zini biznesdagi nimadir muammoni yechib, ishini, faoliyatini yaxshilashini va buni orqasidan umuman xohlagan o'z tadbirkorlik faoliyati insonlarning hayotini o'zgartiradi. Andijonda IT sohasi ham rivojlanmoqda. Tadbirkorlar zamonaviy ishlab chiqarish quvvatlarini amaliyotga tatbiq etmoqdalar. Muloqotlarda rahbarlik salohiyati, xodimlar bilan ishlash tartibi, kreativ biznes yetakchisining erishgan yutuqlari haqida samimiy suhbatlar qurildi. Mavzuni davom ettiramiz. Hududlarda yoshlar va xotin-qizlarning bandligini ta'minlash bo'yicha manzilli o'rganish ishlari, uchrashuvlar o'tkazib kelinyapti. Natijada ijtimoiy-iqtisodiy masalalarga o'z
Voyat ikinci sektora tomon. Dokuz nafar ayol. Yangan 220 nafar. Dan amali yordam ko'rsatilgan miqyosda 4 ta amali ishlar Транзит асосида 1 Мені айо Қырбеш нафар ёс Kocaliklar, yer meydan acatı bir için tamir gen bolup şundan ijtimoiy qilish uchun yetti nafar shogird Ana qanchadan qancha ehtiyojman? Ularning faqatgina nomi o'zoy yoshlarni tarbiyalash Hukumat Ali Nasr avval buyur. Qur'on bo'lish Ishlarimizda ko'rsatgan
президентимиздин ажойиб гамхорликларини көрөпманки, мана шу Темурбеклар мактабларига айноса. Хаттоки шунчаки бир жойда бинони жойлаштырып, яхшы кылыш башка эмес, балки нималар окуяпты улар? Нимани окушлары керек? Кандай бир дарсликлер болуш керек унда? Хатто мана шу ташрифлерни хам кылыптылар. Хазыр мана Темур түзүклөрү боюнча яңы бир китеп тайярланыпты, колланма тайярланыпты. Ошолор асосунда умумий ҳаётини, бутун ҳаёти мазмунини англаш, шуни англатиш ёшларга. Buyuk Amir Timur merosini uning vatani Shahrisabzda o'rganish yoshlar uchun faxr tuyg'usini berish bilan birga ikki karra mas'uliyatni ham talab qiladi deydi. Yaratmoqda. Qariyb 18 yil qarovsiz qolgan ushbu maskan xodimlar va san'atga qiziquvchi yoshlar uchun ancha qulayliklarga ega bo'ldi. Yangi foydalanishga topshirilgan mana shu madaniyat maskani biz san'atkorlar uchun tuman madaniyat xodimlari uchun ham bayram bo'ldi desak adashmaymiz. Albatta, hozir repertuarlarimiz chiroyli qilib ishlayapmiz. Yangi madaniyat markazida 19 turdagi to'garaklarning faoliyat ko'rsatishi uchun to'liq sharoitlar bor. Yetarlicha mablag' hisobiga markazning moddiy texnik bazasi mustahkamlandi. Bu san'atga qiziquvchi yoshlarning iste'dodlarini yuzaga chiqarishda ham muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Kamalak dutorchilar ansambli a'zosiman. Biz ancha yillardan buyon respublika, viloyat, tuman bosqichlarida faxrli o'rinlarni egallab, tanlovlarda qatnashib kelmoqdamiz. Mana bugungi kunga kelib, madaniyat saroy qurildi. Bundan biz juda ham mamnunmiz. O'qituvchimiz bizga turli xil dutor yo'nalishidagi kuylarni, san'at yo'nalishidagi sirlarni ochib, bizga o'rgatib kelmoqda.
İlk tadbir markazning kelgusi faoliyati uchun ramziy ko'rinish berdi. 270 o'ringa mo'ljallangan tomosha zali, badiiy jamoalar va Oltin boshoq xalq ansamblining chiqishlari bilan yanada fayzli maskanga aylandi. Yigit-qizlar bandligi va bu orqali ularning daromad topishlarini ta'minlash borasida so'nggi yillarda amaliy ishlar qilinyapti. Ammo bu borada talay muammolar ham borki, ularni hal etish bo'yicha mas'ul idora vakillarining jonbozligi har qachongidan ham muhimdir. Shu mavzudagi navbatdagi lavhamiz poytaxtimizning Yashnobod tumanidan tayyorlangan. Ayni paytda Yashnobod tumanida 255 mingdan ziyod fuqaro istiqomat qiladi. Ularning 29%ini 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yurtdoshlarimiz tashkil etadi. Bugun mamlakatimizda olib borilayotgan yoshlarga oid davlat siyosati Yashnobod tumanida ham amalda o'z ijobiy natijasini beryapti. Masalan, Maftuna Zokirova kasb-hunar kollejini tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. O'zi ham shu sohaga qiziqadi, lekin oilaviy sharoiti kelishmaganligi bois tikuv mashinasi olishga imkoniyati yo'q edi. Tuman hokimiyatiga qilgan murojaati so'ng Maftunaning ushbu masalasi ijobiy hal etildi. Unga yangi tikuv mashinasi hadya qilindi. Nozila Nabiyeva 2003-yilda tug'ilgan. Maktabni tugatgach, oliy o'quv yurtiga kirish uchun hujjat topshirdi, ammo omadi chopmay, imtihonda yetarlicha ball to'play olmadi. Shundan so'ng bir muddat bekor yurdi va bandligini ta'minlashda amaliy yordam ko'rsatishlarini so'rab tuman hokimiyatiga murojaat qildi. Uni o'zi yashab turgan Behizor mahalla fuqarolar yig'iniga jamoatchilik asosida ishga qabul qilishdi. O'qishga kirmaganim sababli ishlash maqsadida Behizor mahallasiga murojaat qildim. Behizor mahallasi raisi murojaatimni yerda qoldirmadilar. Ko'rib chiqib, jamoat inspektori yordamchisi lozimiga ishini taklif qildilar. Tumanning Nodira mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Sitora Shokirova 21 yosh. U 2020-yilda Toshkent qurilish kollejini tamomlaydi. Lekin o'z kelajagini qurilish sohasida ko'ra olmagach, tuman hokimiyatiga murojaat qilib, qayta kasb-hunar o'rganishga istagi borligini bildirgan. Unda oshpazlik sohasiga qiziqishi yuqori ekanligi inobatga olinib, tumandagi monomarkazda qayta kasbga o'qitilishiga yordam ko'rsatildi. Men hokimiyatga murojaat qildim. O'qishga yubordilar, monomarkazga o'tdi, o'qib oldim. Hozirda mahallamizdagi xandonachilik sexida ish o'rganyapman. Shu sohani yaxshilab o'rganib olib, kelajakda o'z xandonachilik sexini ochmoqchiman va o'zimga o'xshagan yoshlarni ish bilan ta'minlamoqchiman. Yana bir qahramonimiz Yasmina Ravilova Toshkent iqtisodiyot kollejini tamomlagan. Oliy o'quv yurtida o'qish istagi borligi sabab universitetga hujjat topshirdi. Lekin uning omadi ham biroz chopmay, imtihonda yetarlicha ball to'play olmadi. Shundan so'ng Yashnobod tuman hokimiyatiga ish so'rab murojaat qildi. Yasminaning bu murojaati ham ijobiy hal etilib, shaxsan mahalla fuqarolar yig'iniga jamoatchilik asosida ishga joylashtirildi. Oliy o'quv yurtiga kirolmaganim sababidan vaqtim bekor o'tmasligi uchun o'zim tug'ilib o'sgan mahallaga, Shohsanam mahallasiga murojaat qildim. Shu sababdan Shohsanam mahallasi meni murojaatimni rad etmasdan mana markazga yo'llama berdilar o'qib chiqish uchun. O'qib chiqqanimdan keyin 2-apreldan boshlab Shohsanam mahallasidan mehnat inspektori sohasida ish taklif qilishdi. Umuman olganda, bugungi kunda mamlakatimizda yoshlar uchun yaratilayotgan sharoitlar ularning kasb-hunar o'rganishi hamda ishga joylashishida qo'l kelmoqda. Ikkinchi jahon urushi millionlab insonlarning hayotiga zomin bo'ldi. Millionlab bolalarni yetim qoldirdi. Yurt tinchligi kelajak avlodning baxti uchun janglarda mardonavor kurashgan. O'sha olovli yillarni ko'rgan, dardini tuygan ota-bobolarimizni yo'qlash har birimizni uchun farzdir. Hozirgi lavhamiz bugungi dorlamon kunlarga shukronalar keltirayotgan ana shunday tabarruk insonlar haqida. Qahshatqich urushda xalqimiz ne-ne asl farzandlardan, navqiron o'g'lonlardan judo bo'ldi. Unda qanchadan qancha insonlarning guldek umri, ularning dog'ida kuyib o'tgan mushtibar onalar, suyukli yorlar, qadrdon insonlarning cheksiz g'am-g'ussasi mujassamdir. Jizzax viloyatining Forish tumani Qoratosh qishlog'ida istiqomat qilayotgan Nurmuhammad ota Ayosov ham olovli yillarni boshidan o'tkazdi. Yetkazib bo'lgan kamotga var bu. Demak, kim povoska var, biz ballar povoskasi degan jo'ralarim dedim. 20-ga chiqqan, 22-ga chiqqan ballar. Teroding yashaydi. 18-ga chiqdim dedim. Nima uchun? Nedan armiyaga varaman dedim. Bo'z ixtiyorim bilan majburiy emas. Ya sizi povoska sizin ben
18 yoshida ko'ngillilar qatorida frontga otlangan o'g'lon vatan ozodligi yo'lida martlarcha kurash olib bordi. Urushdan endi 5-6 kun qatnashgandan keyin tamom bo'ldik. Qolin yerga kirib qolganmiz. Yo og'ir push bilan ketayotgan joy. Dushman qatar yurgan chalbatlarimizni pulimiz bilan sinaratmini qirib tashlab. Shu ahvolga tushgan odam bizlar. Ikkinchi jahon urushi qatnashchisi Nurmuhammad ota Ayosovni yo'qlovchilar ko'p. Bu gal ham Markaziy harbiy okrugning bir guruh harbiy xizmatchilari ushbu xonadonda bo'lishdi. Otaxon ikkinchi jahon urushi davridagi qiyinchiliklar, yo'qotishlar va ocharchiliklar haqida mehmonlarga so'zlab berib, bugungi dorilamon kunlarga yetkazganiga, osoyishta, farovon mamlakatda yashayotganimizga shukronalar keltirdi. Qiyinchilik ko'p ko'rganman men. Urushdan keldim mana 5 yil, 6 yil harbiy ma'lum bo'lishladim. Dünyamız hiç olsun. Hükümetime rahmet bana. Çünkü şerait yerden beri yaptı. Turmuş ortağı Balkan Ayasova bilen 5 kız 3 oğulunu terbiyelerek boya getirdi. 150 nefardan artık nevarayu evareler ardağı da umurguzaranlı kılıyatken Otaxon bu yıl 99 yaşını karşı aldı. Butun dunyoning larzaga solgan 2-jahon urushida minglab o'zbekistonliklar ham tinchlikni asrash yo'lida jasorat ko'rsatdi. Ana shunday fidoi insonlar orasida Toshkentlik Abdujalil G'aniyev ham bor edi. 1945-yil erishilgan buyuk g'alabaga munosib hissa qo'shgan vatandoshimiz bugungi kunda poytaxtimizning Chilonzor tumanida istiqomat qilmoqda. Mudofaa vazirligi faxriylari Otaxon xonadonida bo'ldilar. Ona vatan tinchligini asrash uchun jang maydoniga kirgan yurtdoshimiz fashistlarga qarshi mardonavor kurash olib bordi. U nafaqat aloqachi balki razvedka ishlarida ham berilgan vazifalarga mas'uliyat bilan yondashib, komandirlarning ishonchini oqlagan. Abdujalil G'aniyev 2-jahon urushida ko'rsatgan jasoratlari uchun qator medal va ordenlar bilan taqdirlangan. Bunday taborrik insonlar biz uchun tirik tarix. Ularning ibratli so'zlari tinchlik, osoyishtalikning qadriga yetishga, ona vatanni ko'z qorachig'imizdek asrashga undaydi. Hurmatli yurtdoshlar, siz axborotdagi motor dasturi bilan to'g'ridan-to'g'ri jonli efir orqali tanishdingiz. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'ling.